أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد الله تعالى تور سورسنين 10 آياتدا айтады وتسير الجبال سيرا وكوندا тоғлар сайр қилиб юради وان ام سورسنين 94 آياتدا ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم اول مره mana sizlar yakka holda biz sizlarni avval qanday yaratgan bo'lsak shunday bizga keldinglar. Va Zumar surasining 69-chi oyatida Udi'al kitob kitob qo'yildi deydi. Baqara surasining 34-chi oyatida esa Va iz qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirin. Va isling biz malaikalarga aytgan edik, odamga sajda qilinglar. Ular sajda qildilar, magar iblis unamadi. Va kibr qildi va u kofirlardan edi. Kofirlardan bo'ldi. Va Fotir surasining 40-chi oyatida amlahum shirkun fis samawat. Yoki ularni samovatlarda yaratishda shirikchilik joyi bormi deydi. Qasos surasining 64-chi oyatida esa faqila du'u shurakaakum fad'uhum falam yastajibu lahum wa ra'u al'adab. Ularga qiyomatda aytiladi, o'sha sherigilarni chaqiringlar. Ular chaqirdilar, ular esa ularga javob qilmadilar va azobni ko'rdilar deydi. Oxirgi oyat Isro surasining 89-chi oyatida Alaqad sarrafna lin-nasi fi hadzal qur'ani min kulli masal fa aba aktharun nasi illa kufura. Va biz insonlarga ushbu Qur'onda barcha narsalardan misollarda turli-tuman qilib keltirdik. Odamlarning aksari esa o'ta ketgan kofir bo'lishdan boshqasiga unamaydilar. Bugun 6 iyun 2023 yil Kahf surasining tafsiridan 7-chi bo'limni o'rganamiz. Bundagi mavzular. Birinchi mavzu qiyomatdagi hodisalar, jumladan tog'lar harakatga keltirilishi. Ikkinchi mavzu insonlar yakka o'zi borib hisob berishi, hech kim hech kimga foydasi tegmasligi. 3-chi mavzu nomay amal kitoblar qo'yilishi, undagi narsalar ochilishi. 4-chi mavzu iblis odamga sajda qilmasdan kofir bo'lganlik qissasiga ishoralar. 5-chi mavzu borliqni yaratishda Allohga shirik bo'lmagan narsalarni Allohga sig'inishda ham ularni Allohga shirik qilmaslik kerakligi. Ya'ni yaratganda Allohga shirik bo'lmaganmi? Shunga o'xshash ibodat qilinishda ham endi ularni Allohga shirik qilinmasligi kerakligi. 6-chi mavzu. Agar shirik qilganlar bo'lsa, ular qiyomatda o'sha shiriklariga duo qilishga chaqirilishlari, ulardan madad so'raylar deyilishi, ular esa bu o'ziga sig'inganlarga yordam bera olmasligi va keyin bu kofir mushriklarga jahannam ko'rsatilishligi. 7-chi mavzu. Alloh insoniyatga turli tuman qilib hujjatni qoyim qilganligi, odamlar esa o'ta ketgan nonko'r tortishuvchiligidangina haqdan yuz o'girishlari haqida. O'tgan darsda 47-chi oyatga yetib keldik. Undan avvalgi mavzu nima edi? Yana bir eslab o'taylik. Mol dunyo, bola chaqa, quruq hayot dunyoning zinati o'tkinchi ekanligi aytildi. Inson esa boqiy qoladigan solih ishlarni qilish kerak ekan. Shu Robbimizning huzurida unga savobi yaxshi. Orzu havas qilinishga ham shu yaxshi ekan. Endi o'sha qiyomat kuni haqida ba'zi hodisalarga ishora qiladi. Wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizata wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Va o'sha kunda tog'larni sayr qildiramiz. Va yerni ochiq qoldi ko'rasan. Va biz ularni to'pladik. Ulardan birortasini qoldirmadik deydi. Endi bu vav harfi bilan boshlanayotgan oyat va deb mavzu yuqoriga bog'liqligiga dalil.
Qanday bog'liq? Birinchidan, yuqorida aytdik-ku, mol dunyo bo'lsa-chi, o'tkinchi, boqiy qoladigan ishga harakat qilish kerak. Qayerda bo'ladi o'sha boqiy qoladigan kun? Qiyomatda bo'ladi. Ana shuning uchun endi qiyomat masalasiga kirishlayapti. Ikkinchidan, biz 45-chi oyatda o'tdik. Alloh dunyo hayotini yerdan o'sgan o'simlikka qiyosladi, misol qildi. O'simlik keyin kuzda, qishda qanday xazon bo'lib, shamollar uchirib, xashakka aylantirib sochib yuboradi dedi. Dunyo ham shunday dedik. Yer sayyorasi xazonga aylanib, koinot shamollarida koinotga sochiladi. Ana shu narsaga endi tog'lar sochilib, yer tip-tekis bo'lib ketganligi bilan ishora qilyapti. Endi yer yuzidagi eng katta narsa nima? Odamlar ko'ziga ko'rinishda. Tog'. Shuning uchun bir odamni ham baquvvat bo'lsa tog'dek deb gapiradi. Shuning uchun Qur'onda qiyomatda yer parokanda bo'lib uchib yurishligiga ishora qilib, tog'lar uchib yurishligi gapiriladi. Buni o'nlab oyatlarda shu paytgacha o'tib kelyapmiz. Undan kichkina narsalar batareykalar uchib yurganligiga ishora bu. Qizig'i, insoniyat bugun dunyo tugashi haqida tasavvur qilsa, hatto filmlar ishlasa, o'zi bilmagan holda Alloh Qur'onda aytgan mana shu narsalarni tasavvur qiladi. Hatto kofirlar ham dunyo tugashi haqida deb filmlar ishlaydi. Unda qarasangiz, hamma narsa uchib yotgan bo'ladi, osmonga ko'tarilib ketayotgan yer qabig'i, yer pustlog'i osmonga ko'tarilyapti. Yer tagidan narsalar otilyapti. Ana shunaqa qilib tasvirlaydi. Bu demak, fitratan inson garchi tilida inkor qilsa-da, fitratida qiyomatni va undagi hodisalarni tan olishi degan. Ammo bu insonga foyda bermaydi. Agar tilidan, qalbidan shuni tan olmasa. Endi yerdagi eng katta jismlar, tog'lar sayr qilib yurgani bu ikki narsadan. Birinchisi, yo yerda tortishish kuchi ishdan chiqqan. Shuning uchun uchib ketyapti tepaga qarab tog'lar. Yoki yerni tortishish kuchidan da kuchli bir tortishish samodan kelgan. Shuning uchun yerni kuchi yetmayapti tog'larga, u tog'lar tepaga qarab tortilib ketyapti. Bu nima endi tepadan kelgan yerdan da katta tortishish kuchi? Agar quyosh o'layotib qizil gigantga aylansa, qizil katta yulduzga yerga yaqinlashib kelib, ana shunda uni katta tortishish kuchi yerni pustini shilib oladi. Jumladan mana shu tog'larda ham. Mana shunday tepaga qarab uchib ketaveradi tog'lar ana shunda. Quyosh o'lish jarayonida bo'ladi bu. Yoki qora tuynuklar yaqinlashsa, yerga ham, boshqa sayyoralarga ham shunday uni terisini shila boshlaydi, aylantirib, xuddiki olmani archgandek. Ana shunda shu jarayon kuzatilishi mumkin. Tog'lar shunday sayr qilib yuradi. Shuning uchun ham oyatning davomida yerni tip-tekis holda ko'rasan deyapti. Haligi archilgan piyozdek shunday usti shilib olingan. Va taral ardo bariza. Yerni mana ko'rasan bariza ekanligini. Ko'rasan deganda bu yerda endi hech kim ko'rmaydi u jarayonni. Farazanda o'sha jarayonni ko'rish imkoni bo'lsa, o'sha holatda yerni boriz ekanligini ko'rardi. Borizni ikki xil ma'nosi bor. Birinchisi tip-tekis, sip-silliq degan ma'no. Ya'ni ustidagi tog'u tosh, binolar hech narsa qolmagan. Hamma narsa sidirib olingan. Buni qanday bo'lishini aytdik. Ikkinchisi buruzni bo'rtib chiqish ma'nosi ham bor. Biror narsa masalan bir o'zining safidan oldinga chiqib qolsa baroza deyiladi o'shani. Bo'rtib chiqib qoldi degani. Yerda nima bo'rtib chiqib qoladi deganda yerdan o'sha tepadan kelgan katta tortish kuchi sabab ichidagi narsalar tashqarisiga bo'rtib chiqib ketadi. Xuddiki insonda mana issiqda ichidagi issiqlik tashqariga issiqlik bo'lib toshib chiqib ketadi-ku donachalarga aylanib. Yerda ichidagi narsalar ana shunday tashqariga chiqib ketadi. O'zimizning ichik chavog'i chiqib ketdi deb gapiradi ana shunga o'xshab. Bunga mana qiyomatda yer haqidagi oyatlar va ahrojatil ardu asqolaha yer o'zini bor yukini chiqarib tashladi oyatlar ham dalil bo'ladi. Ya'ni ichidagi hamma narsasi tashqarisiga chiqib ketadi otilib. Bu ham tashqaridan katta bir tortish kuch kelganligiga misol ya'ni. Ikkala jarayon ham bo'ladi aslida, ammo hozir oyatni boshiga birinchi tafsir muvofiqroq. Yerni ustidagi tog'lar sayr qilib yurgandan keyin yerda o'zi sipsilliq bo'lib qoladi-da. Shuning uchun bu yerda shu birinchi tafsir mavzuga muvofiqroq bo'ladi. Garchi ikkinchi tafsir ham to'g'ri bo'lsa-da. Keyin aytadiki, "Va hasharnahum" فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا وَأُلَرْنَا تُبْلَدِكْ أُلَرْدَنْ بِرَوْتَسِنْ قَلْدُرْمَا دِكْ أُلَرْ دِكَنْدَ هَرْ قَنْدَ إِنْسَانْ جِلَّرَمْ حَتَّوْكِ حَتَّوْ حَيْوَانْ لَرَمْ كَرَدْ لیکن اندى آيات دا اينان أُلَرْدِ كَافُرْلَرْكَ إِشَارَ قِلْنَيَبْتِ
Çünkü ular biz toplanmaymiz. Bu magen gap o deydi de. Çünkü ha ular hal toplaymiz deyip de. Aslında hemen toplanan. Ulardan bir antasını kaldırmaymiş. Hiç kim Allah'tan kalp gitmedi, Allah unutmaydı. Ama kan Rabbuka nasiyya. Rabbiniz unutucuymaz deyip. Ki yine dedi ki, وَعُرِدُوا عَلَى رَبِّكِ صَفَّا وَاُلَرْ رَبِّنْجِزْكِ سَفْ قِلِبْ رُبَرَا قِلِنْدِلَرْ قِلِنْدِلَرْ مِنْ قِلِنَدِلَرْ مِنْ قِلِنَدِلَرْ Ama nege ayette قِلِنْدِلَرْ deydi? Bu köp tafsirlerde uttik. Çünkü Allah'a nisbeten zaman degen düşünce hammas bir xil. Gelecek utmuştik narsa. Utmuş geleceydik. Hazır utmuştik. Hazır geleceydik. Hammas bir xil Allah Ta'ala. Va buni yana ikkinchi ma'nosi bu aniq bo'ladi. Xuddiki o'tmish qanday aniq bo'lsa, bu jarayonlar bo'lishi ham xuddi shunday aniq. Shuning uchun garchi kelajakda bo'lsa-da, o'tmishda bo'lib o'tgan ishni qilib bo'ldi deb gapiradi. Mana Robbingizga ro'baro qilindilar deyapti. Asl qilinadilar. Ammo Robbingizga degan joyiga e'tibor beraylik. Nimaga masalan robbilariga ular ro'baro qilindilar deyilmayapti? Payg'ambarimizga aytib, sizni Robbingiz deyilyapti. Asli ular ham Robbisi Alloh. Bu yerda bir sir bor. O'sha kunda Robbingiz siz tarafingizda bo'ladi degan. Ular tarafida emas. Ularga hech kimsa bo'lmaydi yordam beradigan. Masalan, bir inson bugun bir insonga aytar, men sen tarafdaman. Qo'rqma deydi-ku. Ana shunga o'xshash bu. Robbingiz deyilyapti, robbilar emas ulardan. Asli hammasini Robbisi Alloh, lekin ular tarafida bo'lmaydi Alloh. Shuning uchun payg'ambarimizga siz tarafingizda degandek Robbingiz deyilyapti. Robbingizga ular ro'baro qilindilar, o'sha yerda Robbingiz sizni haqqingizni olib beradi ularga. Ularning jazosini beradi. Ammo uridu degani arz biror narsani oldinga sahnaga olib chiqish degani. Masalan, ko'rgazma deymiz-ku o'zbek tilida. O'shani arab tilida arz deyiladi. Demak, shunday katta mahshar maydonida ko'rgazmaga olib chiqilgandek shu kofir, munofiq, johillarni ana shunday ko'rgazmaga olib chiqiladi sharmanda qilib. Saf qilib deyilyapti. Oyatda saf qilib degandan go'yoki bir saf qilib deganga o'xshab ko'rinadi bu. Lekin aslida esa insonlar hammasi bir saf bo'lib chiqmaydi, saf bo'lib chiqadi. Ya'ni hamma o'zini qilmishiga yarasha o'zini safida chiqadi. Zolim podshohlar, firavonlar safida, munofiqlar, Ibn Ubaylar safida, mu'minlar mu'minlar, avliyolar, avliyolar, shahidlar, shahidlar safida, olimlar, olimlar safida, va hokazo saf saf bo'lib chiqadilar. Ana shu tafsir bu yerda to'g'riroq, ya'ni bitta saf emas. Safdan maqsad saf saf bo'lib Robbingizga ro'baro qilinadilar. Hamma amali miqdoricha. Xuddi kimni namozda insonlar saf tortinglar deyiladi, bitta qilib saf tortinglar degani emas-ku, saf saf bo'linglar degani. Bunga vaja robbuka val malaku saffan saffa oyat ham ishora. Robbingiz va malaikalar saf saf bo'lib keladi. Bitta saf emas ya'ni. Maqsad bu safni zikr qilinishi Alloh huzurida qanday tartib intizom borligidan dalil bu. Bi tartiblik, palapartishlik, ur yiqit, qalag'ur yo'q. Hamma narsa tartib bilan saf saf bo'lib hal qilinadi. Ana shuning uchun bizga shariatda ham shu ish buyurilgan. Namozda mana saf saf bo'lib turamiz. Hatto jihodda Alloh aytgan: "Innalloha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan." Alloh o'zini yo'lda bir saf bo'lib jang qiladiganlarni yaxshi ko'radi. Hajda bir saf bo'lib aylanamiz. Hamma narsa shunaqa. Tartib intizom kerak ya'ni. Mana shu jarayonni Ibn Mandar rivoyat qilgan bir hadis yanada bayon qilib beradi. Ya'ni odamlar saf-saf bo'lib Robbisiga ro'baro qilinishini. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Innalloh taboraka taolo qiyomat kunida baland ovoz bilan, qo'rqinchlik bo'lmagan baland ovoz bilan nido qiladi. Ey bandalarim deydi. Men Allohman, mendan o'zga haq ma'bud yo'q. Men arhamur rohimin, ahkamul hokimin, asraul hasibinman." Ya'ni rahimlilarning eng rahimlisi, hokimlarning eng hakami, hisob qiluvchilarning eng teziman deydi. Ey bandalarim, sizlarga bugun xavf yo'q va sizlar mahzun bo'lmaysizlar. Ya'ni mu'minlarga deydi bu. Va sizlar hujjatingizni hozirlanglar deydi. Va javobinglarni olib chiqinglar. Ya'ni javobinglarni tayyorlanglar, hujjatinglar va javobinglarni. Sizlar chunki so'ralasizlar va hisob qilinasizlar deydi. Keyin aytadiki, ey maloikalarim, bandalarimni saf-saf qilinglar. Ular oyoqlarining barmoqlari uchida tursinlar hisob uchun deydi.
Yani masalan bir o'quvchilarni maktabda tirga o'qilib, oyog'ini uchida turg'izib qo'yiladi-ku. Ana shunga o'xshab hamma odamlarni oyog'ini uchida turg'izib qo'yiladi hisob uchun. Mana shu yerda odamlarni saf-saf qilinishligi maloikalarga buyurilyapti. Yuqorida aytgan narsamizga shu dalil. Bitta saf emas, saf-saf bo'lib ro'baro qilinadilar. Keyin Alloh aytadiki, oyatga qaytamiz, ya'ni hadis tugadi. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Batahqiq sizlar biz sizlarni birinchi marta qanday yaratgan bo'lsak, o'shanday keldinglar mana. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, onadan tug'ilgandek bo'lib keladi insonlar Alloh taolaga. Yalang'och, yalangoyoq, hatto xatna qilinmagan holda. Oyisha radhiyallohu anha shunda ajablanib, ya Rasululloh, odamlar bir-biriga qaramaydilarmi deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, likul limrin minhum yawmaydin sha'nu yughni. U kunda har bir insonni o'zini o'zi mashg'ul qiladigan ishi bor, hech kim birov-birovga qaraydigan ahvol emas. Alloh azza va jalla mana shuni aytayapti, keldinglar mana onadan tug'ilgandek bo'lib. Birinchi marta sizlarni yaratganimizdek bo'lib keldinglar oldimizga. Birinchi bo'lib kiyim kiyadigan kishi Ibrohim alayhisalom bo'ladilar o'shanda. Chunki u kishi Alloh yo'lida yalang'ochlanganlar olovga otilinish paytida. O'shanga mukofot o'laroq u kishi birinchi bo'lib kiyim kiygizilinadilar. Endi birinchi marta sizlarni yaratganimizdek bo'lib mana bizga keldinglar deyilganda yana bir narsaga tanbih bor. Ular ikkinchi marta qanday tirilamiz biz tuproqqa aylansak deyishardi-ku dunyoda. Alloh ularga qancha aytdi oyatlarda, birinchi marta qanday yaralgansan? O'shanday tirilasan dedi. Qiyomatda shu narsa ularga yana yuzga solinadi. Qanday tirilding mana? Birinchi marta qanday deb tirilgan bo'lsang, o'zing ham bilmay qolgansan qanday tirilganing dunyoda. Xuddi shunga o'xshab yana o'zing ham bilmay qolding qanday oxiratda tirilganingni. Ana shunaqa bo'lib kelding deb ularga tanbih berilyapti. Endi sizlar mana birinchi marta yaratganimizdek bo'lib sizlarni bizga keldinglar deganda yana bir narsaga ishora bor. Inson birinchi marta dunyoga kelganda na moli, na bola chaqasi bo'ladi. Hech narsasi yo'q bo'ladi. Ana shunga o'xshab oxiratga borganda ham hech vaqosiz bo'ladi inson. Faqat amali bo'ladi. Na bola chaqasi foyda bera olmaydi agar amal bo'lmasa. Na mol dunyosini go'riga olib keta olmaydi agar amal bo'lmasa. Bu yerda bir narsaga tanbih bor. Yuqorida kofirlarning so'zlari o'tdi. Men aksaru mala va azu nafara. Molim ko'p, nafarim aziz. Nari dunyoga borsam ham bundan yaxshisi menga bo'ladi deyishdi-ku. O'shanaqangilarga tanbih bo'lyapti. Qani endi o'shadagi narsalar? Ondan tug'ilgandek bo'lib kelding-ku. Hech qanaqa mol dunyo bo'lsa qiyin olib kela olmading. Bu yerda hech seni undan yaxshisi kutib turgani ham yo'q ekan. Keyin aytadiki, bal za'antum allan naj'ala lakum maw'ida. Balki sizlar da'vo qildinglar. Biz sizlar uchun maw'id qilmasligimizni. Hech ham maw'id qilolmaydi deb va'da qildinglar, da'vo qildinglar. Maw'id degani va'dalashilgan kun birinchi ma'nosi. Ikkinchisi va'dalashilgan joy degani. Ikkalasi ham to'g'ri, qiyomat va'dalashilgan vaqt, mahshar va'dalashilgan joy. Ular da'vo qilardi, Alloh hech ham bunday qilmaydi deb. Yuqorida o'tdik-ku, va ma azunnu sa'ata qoimatan dedi. Hey, men bu qiyomat soatingni qoim bo'ladi deb o'ylamayman deb gapirdi. Ana shunga Alloh aytayaptiki, o'sha gaplarni ular yuziga solib, nimalardir deylar dunyoda. Biz sizlarga sira shu va'da qilingan joy va va'da qilingan vaqtni qilmaymiz deb da'vo qilardinglar-ku. Endi nima bo'ldi? Mana o'sha va'dalashilgan joy va va'dalashilgan vaqtda turibsizlar. Bunda bandani hali jazoga tortilmay turib, ahvolini qanday izza bo'lishini tasavvur qilavering. Masalan, bir odamdan siz qochib yuribsiz. Bir va'dalashgan va narsangiz bo'lgan qilmagansiz. Hech unga ko'zingizga ko'zingiz tushmaydi deb o'ylagansiz. Bir yerga borsangiz o'tiribdi ekan o'sha odam. Hech uchrashib qolmayman deb o'ylagan odamingiz o'tiribdi. Endi o'sha yerda yer yorilmadi, yerga kirmadim deysiz. Qanday o'tiraman bu odamni oldida endi? Hech uchrashmayman deb o'ylardim, to'g'nish kelib qoldik. Odam o'shanda hali hech qanday jazo yo'q bo'lsa ham qanday sharmanda bo'ladi, izza bo'ladi. Endi jazo kutib tursa-chi? Buni tasavvur qilavering. Mana bu odamlar hozir jazo kutyapti, shunchaki izza bo'lish ham emas. Keyin aytadi: "Va budi al-kitob,
فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وكتاب قيل. Şunda cinayetçilerini undagi narsalardan xavotirda ekanliklarini ko'rasiz. Va aytadilar, bizning holimizga voyl bo'lsin. Bu qanaqa kitob bo'ldi? Na kichkinani, na kattani qoldirmas ekan, hammasini albatta hisoblagan ekan. Va ular qilgan amallarini hozir va nozir holda topdilar. Va Robbingiz biror kimsaga zulm qilmaydi. Asli kitob qo'yilgani yo'q, qo'yiladi. Lekin bu yerda ham yuqorida aytganimizdek, birinchidan Allohga vaqt tushunchasini farqi yo'qligidan, ikkinchidan bu ish bo'lish aniqligiga ishora qilib, o'tmish kabi aniq kelajak. Shuning uchun qo'yildi deyapti. Asli qo'yiladi. Ammo kitob qo'yilishidan maqsad har bir kishiga topshirilishi nomi amoli. Buni inshiqoq al-haqqo surularida o'tdik tafsilotini. Nomi amol o'ng tomondan kelgan mu'minlar ular xursand bo'ladilar, orqasidan chapdan kelgan kofirlar, muvofiqlar ularga qaniydi kitobni berilmasa deydi ular. Kitob qo'yilishidan maqsad ana o'sha hodisa, ya'ni kitobdan maqsad demak nomi amol. O'shanda jinoyatchilarni ko'rasan. Ko'rasan deganda yana bir yerda o'sha har qanday shaxsga aytilyapti, ko'rish imkoni bo'lsa ko'rasan. Jinoyatchi kim? Ibn Jawzi rahimahulloh aytadilar, kullu mujrim fil Qur'an al-murad bihi al-kafir. Qur'onda jinoyatchi deyilgandan maqsad kofirlar deganlar. Ya'ni Allohga jinoyat qilganlar. Allohning qonuniga bo'ysunmaganlar. Allohning kitobiga qarshi chiqqanlar. Ana o'shalar mujrim deyiladi, jinoyatchi deyiladi. Bugun konstitutsiyaga bo'ysunmagan, podshohning gapiga kirmagan odamlar jinoyatchi deyilayotgan bo'lsa, asli Allohning mizonida Allohning qonuni Qur'onga bo'ysunmaganlar, unga qarshi chiqqanlar, uni gapiga amal qilmaganlar, ana o'shalar jinoyatchi bo'ladi. Bu ma'noni hozirgacha adashmasam 34-chi marta o'tyapmiz. Jinoyatchi deb keladi doim o'sha shariatga amal qilmaydiganlardan. O'sha jinoyatchilarni ko'rasan deyapti. Mushfiqina mimma fi. Undagi narsalardan ishfoq qilib turadilar. Undagi degandan maqsad kitobidagi narsalardan, nomai amolidagi narsalardan. Ishfoq degani inson bir narsani bo'lishidan xavotirda turishi. Ignani uchida o'tiribdi deydi-ku bir odamni. Ana shu ishfoq degani. Bir narsani bo'lishidan qattiq bezovtalanib, tomog'idan suv o'tmay, nafasini yutsa, nafasi tiqilib o'tiradi. Ana shuni ishfoq deyiladi. Bu jinoyatchi deb, jinoyatchiga keyin mana shu holatni tasvir berilishi ajoyib. Bugun dunyoda tasavvur qiling, bir jinoyatchi odamlar nazdidagi bir jinoyat deb atalingan jinoyatchi qo'lga tushsa, keyin uni telefonida o'sha jinoyati haqida ashyoviy dalillar bo'lsa, uni tergov qilayotganlar telefonini olib kovlay boshlasa, o'sha jinoyatchi qanaqangi ahvolga tushadi? Endi ko'zlari jovdirab, yuzlari qizarib, yer yorilmaydi, yerga kirmaydi, nima bo'lsa bo'ladi u odam? Chunki aybi bor-da. U aybiga dalillar bor hozir u kitobda, ya'ni o'sha telefonining ichida. Uni hozir kavlab ochilayotgandan u tamom bo'ldim deydi. Xavotirini tasavvur qiling. Endi qiyomatda aynan shu jinoyatchining holatida tasvirlanyapti kofirlar. Ular haqiqatdan jinoyatchi chunki va keyin shu kitobi ochilganda o'zini arxivida nimalar borligini bilishadi. Uni ochilayotgandan yuraklari yorilib ketaveradi ularni. Bilatda nima ishlar qilgan? O'zimizda aytadiku, aybing borda qo'rqasan deydi. Ana shunga o'xshab aybi borki qo'rqadi. Qizig'i, bugun Alloh yo'lida amal qilganlarni jinoyatchi deyiladida, ularni keyin telefonlaridan taqiqlangan materiallar mana shu narsalarni kovlab chiqarishadi. Holbuki Allohning kalomi Rasulining kalomi bo'ladi, ba'zan bir nashida bo'ladi. Lekin bechora mu'minlarni shunday qo'rqitishgandan mu'minlar o'sha narsalarni kovlaversa, ular qo'rqib o'tirishadi. Ichidagi narsalar chiqib qolishidan, keyin shuni deb 10 yillarga qamalib ketishidan.
Qarangki, Allohning diniga bunday qilib kurashgan mu'minni dunyoda shu ahvolga solganlar, uni o'zicha arxivini kovlab, ertaga xuddi shu holatda o'zlari turadilar. Ularda ham arxivlari bor Alloh huzurida. Uni o'chirib yubora olmaydilar. Ana o'shundagi narsalar hammasi o'zlari biladilar nima ishlari borligini. Hammasini Alloh huzurida topadilar. Robbingiz hech kimsaga zulm qilmaydi. Kichigidan tortib kattasigacha, ipidan ignasigacha hamma amallari bor. O'sha ochilayotgan kunda ularni bir yuziga qaraymiz biz ham ertaga. Ular qanaqangi qizarib, bo'zarib o'tirishlariga bir qarab tomosha qilamiz inshaalloh. Ularni ishfoqini, ya'ni ignaning uchida o'tirgandek xavotirlanishini tomosha qilamiz. Alloh shuni aytayapti. Fataro, ko'rasan sen o'shanda ularning holatini, deyapti. Bu jinoyatchilarning holatini. Ayblari borki, o'shanda yuzlari qizarib, qaltirab ketadilar. Endi kimdir aytishi mumkin, nima bitta ayb ulardami? Ayb ulardami bitta? Senda ayb yo'qmi deydi? Bizda ham ayb bor albatta. Bizda ham gunohlarimiz bor. Biz ham ochilishi mumkin bo'lgan narsalardan qo'rqamiz. Lekin Alloh mu'minni sharmanda qilmaydi. Mu'min agar katta kabira gunohlardan chetlansa, Alloh sag'ira gunohlarini unga o'ziga aytadi-da, pinhona kechirib yuboradi keyin. Ammo mujrimni deyapti, unaqa qilinmaydi. Hamma ko'radi uni. Sharmandasini chiqarib, nomay amoli unga ko'rsatilinadi, hammaga ko'rsatilinadi. Bu ma'no Amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira oyatida ham o'tdik. Kimning kitobi ana shu arxivi ya'ni o'ng tomonidan berilsa, bularki mu'minlar. U yengil hisob qilinadi degan. Va xursand bo'lib ketadi ahli oilasini oldiga. Bu yengil hisobda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda o'zlari tafsirini aytganlar. Bu shunchaki Allohga ko'rsatishi deganlar. Shu ishlarni qilgansan bilasanmi deb uni bir qo'rqitib qo'yiladi. Ammo odamlarga shamanda qilinmaydi. Ammo kimni hisobi munoqasha bilan qilinsa deganlar, u halok bo'ladi. Munoqasha bilan qilinish degani bitta-bitta ana shu sag'irasi u kabirasi ipidan ignasigacha hammasi tergov qilinadi, keyin jazolanadi. Bu kofir munofiqlarda bo'ladi. Demak, mujrim bo'lmang, inshaalloh bunaqa holatga tushmaysiz. Ya'ni kichigi yo katta gunoh azoblanish holatiga inshaalloh tushmaysiz. Qanday qilib inson mujrim bo'lar ekan dedik? Sag'iriga qo'shib kabirani ham qiladi, kufrni ham qiladi, shirkni ham qiladi, nifoqni ham qiladi, hamma baloni qiladi. Keyin bu mujrim deyiladi. Bu mana shu oyatda aytilayotgan holatga tushadi keyin. Shuning uchun Alloh aytmadi fatarol asin deb masalan. Osiylarni o'shunda shu ahvolda ko'rasiz dedi. Chunki har qanday osiy mujrim emasda. Hamma odam osiy aslida. Odam alayhisalomni hattoki Alloh aso adam robbahu degan. Robbisiga osiy bo'ldi degan. Shuning uchun ham osiylik demas gap. Osiylik osiy bo'lsak Robbimizning mag'firati osiyligimizdan katta. Ammo gap muammo inson osiylikdan oshib mujrim bo'lib ketishligida. Chunki u ta'kidgan jinoyatchi bo'lib ketadi ya'ni. Keyin bu odam nima deydi endi qarang. U ichidagi narsalarni ko'rgandan keyin. Wa yaqulun ya waylatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha va ular aytadilarki shu mujrimlar ya'ni bizning holimizga voyl bo'lsin. Bu qanaqa kitob bo'ldiki, na kichkinani, na kattani qo'ymay, albatta hamma narsani hisoblabdi. Demak, yuqorida aytganimizdek, mujrim ipidan ignasigacha hamma narsaga javob beryapti. Sag'ira yo kabira deydi. Ipidan ignasigacha hamma narsaga hisob qilinadi. Mana shu dalilki, ba'zilar o'ylagandek kofirlar qiyomatda faqat kufrga javob beradi emas. U birinchi darajali gunoh kufri. Kufrdan tashqari har birta amaliga javob beradi. Buni fiqh ilmida halil kuffar muxotabun bi furu'i shari'a kofirlar shariatdagi har bir ahkomga javobgar bo'ladimi deb aytiladi. Bunda to'g'ri so'z albatta. U bitta kofirligi haqida hisob so'ralmaydi undan. U birinchi o'rinda qolgan hamma narsadan hisob so'raladi. Buni aytishimizning sababi ba'zi odamlar borki, ha kofirlarga mumkin. U sen musulmonsan, musulmonga aytilgan bu gap, kofirga ishing bo'lmasin deydi. Masalan bir kofir namoz o'qimay yuribdi.
Namazlıkta deseyiz, ha Müslüman namazı çıkıyor, o Müslüman namaz kul etme. Zakat bir deseyiz, Müslüman bir çıkıyor, o Müslüman namaz etme. Ayağılığa, yalangaç yürüme deseyiz, kafırdı. Ha Müslüman'a et o yapayını, bu kafır, onge mümkün. Çocuğa yürüme deseyiz, onge mümkün, dedi ki adamlar. Hani çünkü cevap kul yapmıyız hazır, ona kıyap yok. Onge mümkün degenlerse. Müslüman'a ne mümkün bu mesela, onge mümkün mümkünmez. Müslüman ne mümkün kılıç gerek bu soru, uşağını kılıç gerek. Fakat elbette birinci derecede imonga kirishi, kufrdan chiqishi kerak. O'sha qilayotgan amallari foyda berishi uchun. Ammo unga mumkin degan gap yo'q. Dalil shunga mana shu oyatlar sag'iray va kabirasini hammasini topyapti qiyomatda. Unga mumkin deb kechirib yuborilmagan ekan. Endi bir narsa e'tibor beraylik. Nima uchun oyatda ular eh bizni holimizga voyl bo'lsin, bu qanaqa kitob ekan deb ta'jublanib kichkinani ham kattani ham qo'ymay hammasini hisob qildi deganda kichkinani birinchi gapirishyapti kattadan avval. Masalan biz o'zbek tilida katta yo kichik deb birinchi nima gapiriladi? Katta, keyin kichik gapiriladi. Ammo bu yerda qarang, birinchi kichik, keyin katta gapirilyapti. Sog'ira va kabira. Buning sababi o'zimizda aytgandek toma-toma kul bo'lur deydi. Qatra-qatra yig'ilib daryo bo'lur deydi. Ular umuman e'tibor qilmagan sag'iralari to'planib qanday kabiraga aylanib ketganligini ko'rishyapti. Ana shuning uchun birinchi sag'irani gapirishyapti. Biz e'tibor qilmagan qancha sag'iralarimiz bor ekanki kabiraga aylanib ketdi demoqchi. Alloh azza jalla oyatda aytgandek Nur surasida o'tdik. Tahsabunahu hayyina wa huwa 'indallohi 'azim. Arzimas sanardinglar holbuki Alloh huzurida buyuk degan. Mana shu to'planib katta narsa bo'lib ketgan, qor parchalari bunday qo'lingizga olsangiz erib ketadi aslida. Lekin o'shandan qor ko'chkisi sodir bo'ladi. Qancha odam o'lib ketadi tagida qolib. Ana shunga o'xshaydi sag'iralar ham odam uni pisand qilmaydi, ha shunga shunchami deydi, lekin bir kun tagida qolib ketadi o'sha. Ana shuning uchun Fuzayl ibn Iyos va Amr ibn Abdullah rahimahumullohlardan shu oyatning tafsirida aytishgan. Bu qavm kabiradan avval sag'iradan nolayotganligini qaranglar degan. Ana shuning uchun sag'iradan ogoh bo'linglar. Kabirani odam kabira degan gapidan qo'rqadida deyiladi. Lekin sag'irani pisand qilmay qilaveradi, sezmay qoladi u kabiradan katta bo'lib ketgan. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hunayn g'azotidan bo'shaganlarida bir vodiyga tushganlar. Cho'l bo'lgan hamma joy tip-tikis yer, hech narsa bo'lmagan yer. Shunda sahobalarga aytganlar, o'tin tiyinglar. Kim bir cho'p topsa ham olib kelsin, kim bir o'tin topsa ham olib kelsin deganlar. Nima topsanglar olib kelinglar. Keyin hamma topganini olib kelavergan, bir soat o'tmasdan sahobalar aytishadi, qarasak, bir uyum tepalik paydo bo'ldi o'tinlardan. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar, buni ko'ryapsizlarmi dedilar. Gunohlar ham mana shunday, kazalika zunub tujma ala rajuli minkum kama jama'tum haza. Ana shuni qanday yo'q joydan shuncha narsani to'plagan bo'lsanglar, ozgina-ozginadan. Kishiga ham gunohlar ana shunday to'planadi. Falyattaqillaha rajulun va la yuzib sagiratan va la kabiratan. Fa innaha muhsatun alayh. Shuning uchun kishi Allohdan qo'rqsin, sagirani ham kabirani ham qilavermasin. Qilmasin, u unga hisoblanadi deganlar. Ya'ni qanday yo'q joydan bir bo'sh joyga shuncha o'tin to'plangan bo'lsa, ozgina-ozginadan. Kishining boshiga ham ana shuncha gunoh to'planadi qiyomatda, ozgina-ozginadan. Shuning uchun sag'ira deb ham, kabira deb ham qilma. Ibn Abbos va boshqa ulamolardan kelgan, sen gunohingni kishi kattaligiga emas, osiy bo'layotgan zotingni buyukligiga qara. Gunohda kichkinasi kattasi bor, uni inkor qilinmaydi. Lekin oqibat baribir o'sha zotga osiy bo'lyapmizmi Allohga? Ana shu jihatdan gunoh o'zi baribir gunoh. Kichkina bo'lsin, katta bo'lsin. Endi sag'ira, kabira nima o'zi? Uni Najm surasining tafsirida o'tdik. Alladina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam oyatida. Mu'minlarda Alloh aytganki, ular kabira gunohlardan chetinadilar. Illo bir o'rlashib qoladigan kichkina gunohlari bo'ladi degan. Shuni Ibn Abbos roziyallohu anhu aytganlar. Bu masalan ayol kishiga qarash, nomahramga yoki ushlab qo'yish uni, o'pish,
Çünkü o şeyin narsada, Said ibn Jubeyr tabiilerden. O kişi hem şunday, sahire mana şu diyorlar. Kabir işte dese uzun o, ondan o yağı gidip gitiş yani. Şulaştan, karıştan, nara gidiş. Demek, hani şunlar hem mesela yazılıngan halde topar. Bugün insanın bir hani şunlaka işleri kameralarga düşüp kalsa, insan ne mana bir bu seyim şunu uçuruş ki hareket kılar. Yaptı yaptı kılış ki hareket kılar. Hatta prezidentler, katta amaldor vazirlar, o'shalarni mana shunaqa ishlar bilan tahdid qilinganda nima deysa talab qilinsa undan beradi hammani sani ochilib ketmasin shu ishlarim deydi. Holbuki hech kim hali uni jazolagani yo'q. Bor yo'q shamandalikdan qo'rqadi. Endi Alloh bizni qancha bunaqa ishlarda satr qilib turibdi. Bizdan nimangni bo'lsa berasan demagan. Inson gunoh qilsa shunaqa ishlarda tavba qilish deb yurgan va yaxshilik qilish deb yurgan o'sha yomonlikni o'chiradi. Namozlarda jamoatda o'qishib yurgan, yomonliklarda o'chiradi degan. Har qanday solih amal yomonlikni o'chiradi degan. Shuning uchun bugun uni o'chirishga harakat qilish kerak. Yana Ibn Abbos roziyallohu anhudan shu oyatning tafsirida kelgan, ular shu kitoblarda topayotgan sag'ira deyotgan gaplari tabassum, kabira deyotganlari bo'lsa kulish, qahqaha otib deganlar. Kimdir aytishligi mumkin, nima endi tabassum bilan kulish ham gunohmi? Aslında shunchaki inson o'zi halol uslubda tabassum qilishi, qahqaha otib kulishligi gunoh emas. Lekin buni hozir mujrimlar aytayapti. Shu joyga e'tibor bering. Mujrim nimadan tabassum qiladi odatda? Nimadan kuladi u qahqaha otib? Birinchisi, ma'siyat qilayotganda tabassum qilib yoki qahqaha otib kulib ma'siyat qiladi. Bu ma'siyatdan oshib ketadi endi. Inson ma'siyatdan oshiraveradigan narsa uni ma'siyatdan da oshiraveradigan narsa. Uni kulib qilishi. Bu umuman chunki uni qilayotgan ishini u gunoh sanamayapti, uyalmayapti degani. Ikkinchisi mu'mindan kuladi u. Mu'minni kalaka qiladi, qahqaha otib kulib. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Alloh azza va jalla oyatda aytgandek, Mutaffifun surasida buni tafsirini o'tdik-ku. Jinoyatchilar mu'minlarning ustidan kulardilar ular degan. Mana shu yerda ham jinoyat degan gap bor mana. Va ida marru bihim yataghamazun. Keyin ul oldan o'tib qolsalar mu'minlar bir-birlarini turtib-turtib, ya'ni bir-biriga qarab jilmayib, mu'minni karaka qilgan, uni qarab, buni qaradi. Miyig'ida kulib o'tirdi deydi-ku. Demak, mu'minni karaka qilib tabassum qilish hali ovoz chiqarmaydi. Ana shuni topadi qiyomatda ular. Agar mu'minni kalaka qilib qahqaha otib kulgan bo'lsa, uni kabira holda topadi. Miyig'ida kulganini sag'ira holda, qahqaha otib kulganligini kabira holda topadi. Hammasini topadi. Demak, shunchaki Ibn Abbos aytganda u tabassum yoki kulish deganda shunchaki kulish tabassum qilish emas, shariatni masxara qilib kulish, mu'minni masxara qilib kulish, tabassum qilish yoki gunoh qilayotgan paytda tabassum qilib qahqaha otib gunoh qilish, ana shularni nazarda tutyapti Ibn Abbos. Ular sag'irani ham kabirani ham qoldirmabdi bu kitob. Hammasini hisob qildi deganda o'sha ishlarini ko'rishadi. Endi bu Ibn Abbos tafsirlari, yuqorida aytganimiz Said ibn Jubayr tafsiri hammasi bular misol. Aynan shu faqat degani emas. Boshqa ishlarda ham topadi ular. Hamma ishini topadi. Qotada rahimahulloh shu oyatning tafsirida aytadilar, bular u kitob hamma narsani hisoblaganidan nolayaptilar. Bizga jabr qilinibdi, zulm qilinibdi deb nolamayaptilar. Demak, ular qilgan ishidan nolayapti deganlar. Robbingiz hech kimga zulm qilmaydi. Ya'ni shuning uchun haqir sanab gunoh qilishdan ehtiyot bo'linglar. Ular kishini jamlanib halok qiladi deganlar. Ya'ni aytmoqchilarki, ular nima deyapti, e'tibor bering. Biz qilmagandik, qayerdan yozib qo'ydinglar buni deyaptimi? Yo'q. Hisoblab qo'yganidan, hisoblash degani ular qilgan degani. Ana shundan ular baqiryapti olib. Demak, qilgan hamma ishdi. Qiyomatda bu dunyodagi haromxo'rlik kabi, poraxo'rlik kabi zulm yo'q. Ya'ni bir insonni qamash uchun uni papkasiga qo'shimcha narsalarni, jinoyatlarni yozib yuborish, pora olib yoki jinoyatlarini o'chirib yuborish, pora olib boshqani jinoyatini boshqaga to'nka yuborish, uni cho'ntagiga nasha solib yuborish, uyiga to'poncha tashab qo'yish, taqiqlangan narsalarni uydan topdik deb keyin olib chiqish, bunaqa narsalar qiyomatda yo'q.
u qilgan qilganini kitob hisoblagan, hamma amalini shuning uchun hozir nozir holda topdi deyapti. O Robbingiz biror kimsaga zulm qilmaydi. Demak, qilmaganni insonni nomi amaliga yozish uni papkasiga, ya'ni bu zulm bo'ladi. Ammo qiyomatda unaqangi zulm yo'q. Bu oyatning tafsirida olimlar aytishadiki, Robbingiz biror narsaga, biror kimsaga zulm qilmaydi. Ular nima amal qilgan bo'lsalar hammasini hozir holda topdilar degani, mu'min yaxshiligini hozir nozir holda topadi. Agar shartlariga muvofiq qilib yaxshilik qilgan bo'lsa, Alloh uni zoy qilmaydi. Kofir qilgan yomonligini hozir nozir holda topadi. Agar bir kofirni mu'minga qilgan zulmi bo'lsa, u kofirni yaxshiliklarini olib mu'minga beriladi. Agar o'shanda ham yaxshiliklari qolsa kofirdi, unga azobi yengillatiladi. Shu yaxshiliklari borligining evaziga. Endi agar aksi bo'lsa-chi, bir mu'min masalan bir kofirga zulm qilgan bo'lsa, Alloh adolatlik zotini ham yerda qoldirmaydi. O'shanda mu'min yaxshiligi olib kofirga beriladimi? Bilamizki, kofirga yaxshilikning foydasi yo'q. Ba'zi ulamolar aytganki, agar bir mu'minni kofirga zulmi bo'lsa, o'shani evaziga kofirni zulm qiyomatdagi azobi ozroq yengillatiladi. Buni evaziga endi mu'min nima qilinadi desa, mu'mindan o'sha hasanoti olinadi-da, kofirga beriladi emas. Kofirga jahannamga yotdingi berilmaydi. Alloh o'ziga olib qoladi deyilgan. Ibn Jawziy rahimahulloh shunday deganlar. Kofirga berilmaydi hasanot baribir. Allohning o'ziga qoladi. Uni muqobilda kofirga azobi yengillatiladi. Ammo jahannamdan chiqmaydi. Imom Ahmad rivoyat qiladilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar, odamlar qiyomat kunida yalang'och, xatna qilinmagan holda mahsharga to'planadilar. So'ngra Alloh azza jalla ularga nido qiladi. Anal malik, ana dayyan, men podshohman. Men dayyonman deydi. Dayyon degani hisob qilib beruvchi, hammadan haqqini olib beruvchi. La yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nar va lahu inda ahadin min ahli al-jannati haqqun. Jahannam ahlidan birorta jahannamiy jahannamga kirmaydi, agar uni hali bir jannat ahlidan biror kishida haqqi bo'ladigan bo'lsa. To men uni undan olib bermaguncha jahannamga ham kirmaydi hatto deydi. Xuddi shuningdek, va la yanbaghi li ahadin min ahli al-jannati an yadkhula al-janna va lahu inda rajulin min ahli an-nari haqqun. Jannat ahlidan ham biror kishi jannatga kirmaydi, agar uni jahannam ahlidan biror kishida haqqi bo'ladigan bo'lsa. Men undan olib beraman degan. Hatto bir mush urilgan bo'lsa ham nohaq. Birov-birovga haqqini olib beraman degan. Ya'ni demak, biror kishi jahannamga kirmaydi, illo ham haqqini olib boshqalardan keyin kiradi. Biror kishi jannatga kirmaydi, illo boshqalardan hamma haqqini olib keyin jannatga kiradi. Hatto bir mush urgan bo'lsa ham birov uni, o'shani olmaguncha jannatga ham jahannamga ham ketish yo'q. Boshqa katta-katta zulmlarni qo'yavering endi. Hammasi albatta haqlar olinadi. Endi bilamizki, qiyomatda pul to'lash degan narsaning o'zi yo'q. Nima bilan to'laymiz haqlarni? Sahobalar mana shuni so'rashganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, hasanot va sayyot bilan deganlar. Ya'ni haq to'lash hasanotingizdan berish bilan bo'ladi. U yetmay qolsa agar, uni yomonliklari sizga olinishi bilan bo'ladi. Ana shunday qilib hamma qilgan amalini hozir nozir holda topadi va Robbing birovga zulm qilmaydi. Yana bir rivoyatda aytilgan innal jamma la taqtassu min al qorna yawm al qiyama. Hatto shoxsiz qo'chqor qiyomat kunida shoxligidan qasos oladi. Dunyoda chunki shoxim bor deb u shoxsizdi. Shoxlagan endi bunga shox beriladi-da, u undan shoxi olib qo'yiladi, shoxlatiladi. Hatto hayvonlar unga, ularga zulm qilinmaydi. Hamma bir-biriga haqqi olib beriladi. Endi keyingi oyat 50-chi oyatga o'tamiz. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis kana min al jinn fa fasqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil zalimin badala. Wa isling, biz malaikalarga odamga sajda qilinglar degandik. Ular sajda qildilar. Magar iblis u jinlardan edi, Robbisining amridan fosiq bo'ldi. Endi sizlar uni va uning zurriyotini meni qo'yib do'st tutasizlarmi? Holbuki u sizlarga dushman, zolimlar uchun bu naqadar yomon almashtirishdir.
Endi Qur'onda odam va shayton qissasi, odam alayhissalom va shayton la'natullohi alayhi qissasi ko'p o'rinlarda takror-takror keladi. Ammo shuni bilingki, hamma o'rinda o'sha o'rindagi mavzuga mos bo'lib keladi. Masalan, mana shu yerda hozir oyat vav harfi bilan kelyapti, yuqoriga mavzu bog'lanyapti degani. Demak, bu qissani yuqoriga bog'liqligi bor. Odam alayhissalom farishtalar kishiga sajda qilishi, iblis esa sajda qilmay kibr qilishi yuqoridagi mavzularga nima bog'liqligi bor? Yuqoridagi mavzu nima edi o'zi? Yuqoridagi mavzu birinchi o'tgan mavzu, uki kofirlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 28-chi oyatda o'tdik. Oldingdagi mavlarni hayda, sassiqlardi. O'shanda biz seni oldingda o'tiramiz deb kibr qildik-ku. Alloh esa uni qaytardi rasulining bunday qilishdan. O'tirsa o'tirsin, shularni oldim bo'lsa yo'q bo'lsin dedi. O'sha mavzu davom etib keldi, haligacha kelyapti. 28-chi oyatdan mana shu hozirgi oyatgacha 50-chi oyatgacha haligacha o'sha mavzu kelyapti. Endi ularni shu ishi qarang. Mu'minlarni pisam qilmay, sassiq bular deyishi. Alloh odamga sajda qilinglar degan paytda iblis odamni balchiq sassiq bu deyishiga o'xshaydimi? Ana bog'liqlik mana shunda. Demak, ularga kofirlarga aytilyaptiki, eslanglar ana shu qissani, sizlar kimni safidaligingizlar oshkor bo'ladi shunda. Kimni ishini qilayotganingizlar. Odamga sajda qil degan paytda u sassiq balchiq deb bosh tortgan kim edi? Shayton edi. O'sha bilan Alloh uni la'natladimi, fosiq bo'ldimi, kibr qildimi u, kofir bo'ldimi? Sizlarni ham bu ishinglar hozir mu'minlarni sassiq oldingdan hayda. Bo'lmasa biz o'tirmaymiz deyishinglar xuddi shunga o'xshayapti. Sizlar iblisni ishini qilyapsizlar degan tanbih bor. Ana shuning uchun va eslang iblisni qissasini ham maloikalarga aytganimiz gaplarimizni ham deyapti. Ikkinchidan bog'liqlik. Mushriklar jinlarni Allohning qudasi deyishardi. Ta'allohumma yaqulun. Alloh maloikalar bilan quda bo'lgan, keyin undan farishtalar tug'ilgandir. Alloh jinlar bilan. Alloh jinlar bilan quda bo'lgan, keyin undan farishtalar tug'ilgan deyishardi. O'sha gaplariga raddiya bor. Qanaqa quda bo'lish jinlar bilan? U kofirku. U maloikalar qanday jinlardan tug'iladi? Holbuki maloikalar iblisdan avval bo'lgan-ku o'zi. Mana ularda shu jinlarning kattasi iblis bo'lsa, u maloikalarni ichida o'tirgan bo'lgan-ku. Qanaqa qilib qudasi bo'ladi? Qanaqa qilib maloikalar keyin undan tug'iladi? Ular bilan birga o'tirgan-ku maloikalar. Jinlar bilan, shayton bilan ya'ni. Uchinchidan, mushriklar forsliklar aqidasiga yaqin bo'lgan. Forsliklar esa zardushtiy, otashparast aqidada bo'lgan. Zardushtiylar bilamiz, shaytonni ilohiylashtiradi. Ahriman yovuzlik ilohi deb. Ahuramazda izgulik ilohi deb shaytonni ilohiylashtirib yuborgan ular. Ana o'sha mushriklarni o'zlaricha peshvosi bo'lmish forsliklar, zardushtiylar aqidasiga ham bu yerda raddiya qilinyapti. U iblis hech qanaqangi iloh emas u, yovuzlikni iloh emas, yovuzlikni boshlagan posiq u. Nimasi iloh uni? 4-chidan haq bilan botil o'rtasidagi azaliy kurashga ishora qilinyapti. Bu tafsir bo'yicha demak Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bu tasalli bo'ladi. Sizga bular kofir bo'layotgani hech ajablanarlik narsa emas. Haq bilan botil o'rtasidagi kurash o'zi mana shu odamzod yaratilgandan beri boshlangan deb tasalli berilayotgan bo'ladi. 5-chidan yuqorida dunyo tugashi holatlari zikr qilindiki 49-chi oyatda. Hamma ketadigan joyiga ketdi, jahannamiy jahannamga, jannatiy jannatga. Robbing hech kimga zulm qilmaydi. Endi yana dunyo boshlanish holatidagi qissasiga qaytilyapti. Bu dunyoni oxirini yana boshiga qaytarish. Kelajakdagi hodisalardan ibrat olishga chaqirilgan bo'lsa, endi o'tmishdagi hodisalardan ibrat olishga chaqirilyapti. Al-muhim mavzuni yuqoriga bog'liqligi bor. Bu shunday bog'dan tog'dan har xil qissalar aytib ketilayotgani yo'q. Endi nima uchun Alloh odam alayhissalomni yaratganda aynan maloikalarga aytgan unga sajda qilinglar deb? Chunki maloikalar mahluqotlarning eng oliysi, sharaflisi. Agar o'sha kishi sajda qilsa,
borliqdagi boshqa mahluqotlar batariqa alo odamga sajda qilish kerak degani. Sajda qilish degani nima degani esa unga itoat qilishlik, bo'ysunishligi kerak. Inson koinotni hamma narsasini ishlata oladi. Ana shuni bugun tasdig'ini ko'ryapmiz. Yerdagi hamma narsani ishlatdi odamzod. Tuproq qolmadi. Gasmon narsalar qolmadi. Va o'simlik qolmadi, hasharot, parranda, darranda, hayvonot qolmadi. Endi koinotga chiqdi. Koinotdagi narsalarni ishlatyapti inson. Oyni ishlatishga harakat qilyapti. Marsni obod qilamiz deyapti. O boshqa koinotdagi energiyalarni ishlatishga, quyosh energiyasidan foydalanish, boshqa narsalar, hamma narsani borlig'ida inson ishlatishni istaydi. Va ishlatishga Alloh unga huquq bergan ham. Hamma narsani shu inson foydalansin deb yaratgan Alloh. Va keyin unga sig'insin deb. Endi inson bu narsalarni ishlatish uchun ular insonga bo'ysunish kerakmi? Alloh ana shuning uchun maloikalarga insonga sajda qilinglar deydi. Bu bo'ysunishni izhor qilish bo'lgan ya'ni. Endi biz gazlarni ham ishlatyapmiz, to'g'rimi? Va quyoshdan kelayotgan energiyani ham, bu hatto plazma deyiladi. O'shani ham ishlatishga harakat qilyapti odamzod, foydalanyapti o'shandan. Nima uchun endi iblis o'shanda odamga sajda qilmayman deydi? Mana odam u iblisni aslini ishlatyapti-ku. Iblis bizda aslimizni ishlata olgani yo'q. Masalan, tuproqqa ekin ekib, o'simlik o'stirib, nimalar qilayotgani yo'q iblis. Lekin biz iblisni aslini ishlata olyapmiz. Gazlarni, avtomobillarimizni yoqyapmiz, pechkalarimizga yoqyapmiz, ishlatyapmiz. Ana shuning uchun iblis ham sajda qilish kerak bo'lgan. Nimaga sen sajda qilmaysan? Seni aslini ishlatadi ular. Shuning uchun maloikalarga ham, iblisga ham ular ichida hammasiga bir xil buyruq keldi, hamming ta'zim qilasan shu odamga degan. Endi shundan tasavvur qilavering, Robbimiz biz uchun butun koinotni qanday bo'ysundirgan. Biz nima qilyapmiz endi Robbimizga? Ana shuni hozir keyingi oyatda keyin tanbih beradi. Endi sizlar kelib, uni huzuriyatini men qo'yib dust taslami deydi. Men sizlar uchun shunday narsani qilib berganimni. Qanaqa bu insofsizlik? Buni hozir yana to'xtalamiz. Endi bu odam va shayton qissasi va maloikalar, buni Qur'on qissalari darsida foydalarini batafsil gapirdik. Qisqacha to'xtalib o'tamiz. Alloh aytadiki, o'shanda eslang, maloikalarga aytdik, odamga sajda qilinglar dedik, fasajadu, hammalar sajda qildilar o'sha zahoti. Fo degan o'sha zahoti so'zsiz degani. Maloikalar inson xizmatida, shuning uchun vahiy olib kelyapti va hatto jannatda hamma xizmatimizni farishtalar qiladi. Illo iblis. U jinlardan edi. Robbisining amridan chiqdi, fosiq bo'ldi. Endi bu yerda uni jinlardan edi degan joyiga urg'u berilayotgani u maloikalar safidan asli ulardan bo'lmaganligiga ishora. Maloikalar chunki nurdan, iblis bo'lsa nordan. Nor olov ya'ni. Uni bu yerda o'sha jindan ekanligiga ishora qilinayotgani sababi bu asliga qaytdi bu degani. Olovda tepaga ko'tarilish xislati bor-ku. O'zini faqat tepaga uchiradi. Kibr. Ana shunga qaytdi bu. O'zimizda bir maqol bor. Qazisan, qartasan, asl narsangga qaytasan deydi. Ana shunga o'xshab iblis ham qardi, qartadi, asl nasliga qaytdi. Uki shu olovligiga tepaga ko'tarilib o'zini katta olishga. Ibn Kasir rahimahulloh oyat tafsirida aytadilar, hojat paytida hamma idish o'zini ichidagi narsani chiqaradi deydilar. Ya'ni o'zimiz aytgandek, qozonda bori cho'michga chiqadi. Insonning ham haqiqati ana shunday va boshqa mahluqlarda ham haqiqati unga bir buyruq kelgan paytda, hojat paytida bilinadi. Endi o'shangacha iblis maloikalardan bo'lib yuruvdi qarang. Ularni safiga kirib olib, o'z maloika bo'lmasa ham. Chunki maloikalarga aytilgan buyruq unga ham keldi. Ammo buyruq kelganda, mas'uliyat kelganda ularni safidan chiqib qoldi. Mana bu yerdan bitta foyda chiqadi. Birovga inson o'zini o'xshatishi o'sha birovni faqat shon shuhratiga o'zini o'xshatish emas. O'sha birovni zimmasidagi mas'uliyatlarni ham olish bilan bo'lar ekan. Tushunarlimi? Ya'ni masalan, hamma o'zini buyuk zotlarga o'xshatgisi keladi. Umar roziyallohu anhu ga, Xolid ibn Valid roziyallohu anhu ga,
hamma Ukkasha roziyallohu anhuga buyuk zotlar bor bor. Hamma o'zini shu buyuk zotlarga o'xshatadi. Olimlarga o'xshatadi hozir kimlarda o'zini, o'shalarga o'zini qiyofasini o'xshatgisi keladi, taqlid qilib, kiyinishini o'shalarda qilib kiyinishga harakat qiladi. Va boshqa mujohidlarga o'zini o'xshatishga harakat qiladi. Hamma o'zini buyuk zotlarga, sharaf-shon sharafli kishilarga o'xshatadi. Shuni bilingki, deyapmiz. O'xshatishingiz o'zingizni. Bu faqat shon sharafini o'xshatish bilan bo'lmas ekan. O'sha buyuk zotlarni boshiga kelgan kunlar bor-ku, mas'uliyatlar, vazifalar. Ular o'sha ishlarni qilib o'sha zotlarga aylangan. Ana shunda ham o'zingizni ularga o'xshatish bilan ularga o'xshashlik bo'lar ekan. Faqat shon sharafini o'xshatish bilan emas. Dalil bunga hozir mana shu qissadan mana maloikalarga shayton o'zini shon sharafida o'xshatib yuribdi, osmonlarda uchib yuribdi. Hali mas'uliyat kelgan yo'q-da. Endi iblis haqiqatdan o'shalarday bo'ldimi, yo'qmi? Qanday bilinyapti? Qachon bilinyapti? Maloikalarga tushgan mas'uliyat uki odamga sajda qilish, katta maloika boshini egish shu tuproqqa. Unga ham kelganda bilinyapti. Endi ajr chiqdi mana. Shuning uchun aytayapmiz, siz buyuk zotga havas qildingizmi? Endi uni boshdan o'tgan kunlarda ham o'tkazishga chiding endi. Bugun ko'p odamlar shu havaskorlar bor. O'g'lim palonday bo'lsin, qizim palonday bo'lsin, kelib o'sha ismlarini qo'yib oladi, o'zlari bolalariga nomlarini. Xo'p, yaxshi havas qiling. Al-mar'u ma'a man ahabba. Kishi kimni yaxshi ko'rsa, o'sha bilan birga bo'ladi. Lekin o'sha odamlarni boshiga kelayotgan kunlar sizni ham yoki bolangizni ham boshiga kelsa chiding endi. Orqaga qaytib ketmang yarim yo'ldan. Bu yo'lni chidaganga chiqargan. Bo'lmasa unaqa zotlarga havas qilib katta gapirmang. Nima deb o'ylaysiz siz? Bularga shuncha qiyinchilik bilan o'sha shon sharaf kelgan sizga bolangizga o'shanday bo'lsin deb havas qilsangiz, bu o'ynab kulib kelib qoladi deb o'ylaganmidiz? Tabiiy, Alloh adolatli zot ularga bunday bo'lgan, bunga ham shunday bo'ladi. Qizig'i odam kimga o'zini o'xshatsa, o'shan hayotidagi hayot kechirar ekan. Buni juda ham ko'p tarixda misollarini ko'rdik va o'zimiz hayotimizda ham ko'p misollarini aytishimiz mumkin. Odam kimga o'zini o'xshatsa, o'shanaqa yashaydi ekan. Shuning uchun odam faqat shon sharafga qiziqib emas, mas'uliyatga ham qarash kerak. Keyin shuni o'ylab, fikr qilib, o'zini o'xshatib, shu yo'lga ergashish kerak. Aks holda yarim yo'lda qochib ketish bizga o'xshab mana farishta bo'lib olib, keyin farishtalarga keyin buyruqqa chidamay, bu yaramaydi bu yo'l. Alloh aytayaptiki, ana shuning uchun bu jin edi-da bu o'zi deyapti. Asliga qaytdim. Illo iblis bu jin. Endi ba'zi ulamolar shu jin edi degan joyini jin jinna jannat so'zidan olingan. U jannatni qo'riqlovchi farishtalardan edi u. Shu maqsad qilingan deb tafsir qilganlar bo'lgan, lekin bu gapga dalil yo'q. Jin bu berkitilgan degan so'zdan olingan, ko'zga ko'rinmaydi ya'ni. Jannat bog' nima uchun uni jannatni ham jinnan so'zidan olingan desa, chunki bog' ham o'rab turadi atrofda. Hamma joyda ichidagi narsa ko'rinmaydi. Shuning uchun uni ham shunaqa deb nomlangan. Qalin bir bog'lar degani. Ammo uni jinnat jinna degan joyini bu yerda jannatni posponiydi u jin, shayton degan gapga aloqasi yo'q buni ya'ni. Bu jinlardan edi, ya'ni o'sha olovdan yaratilgan maxluqlardan edi. Endi iblis jinidandi u deyilganda dalil borki, u jinlarning eng birinchisi bo'lmagan u. Jindan edi deyapti-ku, bu o'zi undan avval ham jinlar bo'lgan. Bu o'shalarning bittasi bo'lgan bu. Endi bu Qur'onda sunnatda kelmagan bo'lsa-da, Isroiliyotlarda kelgan gaplarda, rivoyatlarda aytilinadi. Aslida jinlar yer yuzida hukmronlik qilgan paytda ular juda haddan oshib ketgan, qirib yuborilgan. Farishtalar kelib ularni tamomiy yer yuzidan qirib yuborgan. Keyin bu bitta iblis yosh jin bo'lgan hali unda yetimcha uni osmonga olib ketishgan. Farishtalar asir qilib o'sha yerda endi bu tuzalsa kerak deb o'ylashganda shuncha ko'rgilikni ko'rdi, ota-bobolar shuncha ahvol boshiga tushdi. Tuzalgandek ko'ringanda rostdan ham. Olib ketib o'sha yerda tarbiya qilib uni yetishtirishgan, ya'ni. Ammo baribir asliga qaytdi. Ana shuning uchun bu jinlardan edi deyilyapti. Nima qildi? Fafasaqa an amri robbi. Robbisining amridan fosiqlik qildi. Fisq bir narsadan chiqib ketish degani. Masalan, xurma gullagandan keyin gul kosasidan chiqib meyvaga aylanadi. Ana shunda fasaqatir rutba, rutub rutaba deyiladi. Xurmaning meyvasi fasaqa chiqdi degani.
gülkasadan tashqari ya'ni. Arab tilida sichqonni ham foysiqa deyiladi. Chunki teshigidan chiqib keladi u. Demak, fisq degani bir narsadan chiqib ketish. U nimadan chiqib ketdi iblis? Fosiq bo'ldi. Ya'ni Robbisining amridan chiqib ketdi. Endi yana bir narsa e'tibor bering. Robbisining deyapti bu yerda. Nimaga? Robbingizning emas masalan. Yo'q, Robbingiz deyilganda oyat tutdik. Ammo bu yerda Robbisi deyilyapti. Shaytonga nisbat berilyapti Robb. Shaytonning Robbisi. Chunki bu yerda Robbingiz deyilishi to'g'ri bo'lmaydi. Robbisi deyilishi to'g'ri bo'ladi, sabab uni ham Robbisi edi-da Alloh. U bir mahluq edi. Unga huquq yo'q edi o'zicha ish qilishga, menimcha deyishga. U marbub edi. Marbub degani mahluq edi. U tepadan kelgan buyruq qilish kerak edi u. Ammo shuni qilmadi degan ma'no bor. Shuningdek bu yerda zardo'shliklarga ham raddiya bor. Ular aytdik, shaytonni yovuzlik ilohi deydi-ku. Mana shayton deyapti, u hech qanaqa iloh emas. U Robbisi bor edi uni ham. Alloh uni ham Robbisi edi. U o'shandan chiqdi u. Bir to'atdan chiqqan fosiq u, qanaqa iloh. Keyin shu yerda iblis endi Robbisining amridan chiqdi deyilyapti. Demak, Robbisining amridan chiqqan odam fosiq deyiladi. Endi Robbisining amridan chiqish ikki xil bo'ladi. Shahvat bilan chiqish, shubhat e'tiqod bilan chiqish, kibr bilan. Agar bir inson Robbisining amridan chiqqanda shahvat bilan chiqsa, buni qaytishi oson. Bunga misol, Odam alayhissalom. U kishi ham Robbisining amridan chiqdi, yema deganda yedi. Lekin nimadan bo'ldi bu? Shahvatdan bo'ldi. Allohni inkor qilgandan, unga qarshilik qilgandan emas. Kibrdan emas, shahvatdan ya'ni. Ana shuning uchun tezda qaytdilar Robbana zolamna anfusana deb o'zlariga o'zlar zulm qilganliklarini tan oldilar. Ammo agar kishining fosiqligi Robbisining amridan chiqishi, kibri sababdan, e'tiqod sababdan bo'lsa, bu odam qaytish qiyin. Dalil nasiga iblis. U kibrdan e'tiqod degani bu. Men afzalman, ulloy balchiq sasiq deb Robbisining amridan chiqdi. Ana shuning uchun har kim chiqib yurib qaytganligi yo'q. Buni biz ta'sirini nimada ko'ramiz? Buzuq e'tiqoddagi mulla o'la-o'lguncha tavba qilmaydi, ammo aktyor, aktrisalar tavba qilib namoz o'qib hijobga kirib ketaveradi. Ana shunda ko'rasiz. Chunki mana buzuq e'tiqoddagi mulla u e'tiqoddan, kibrdan buzuq. Shaytonga o'xshab o'la-o'lguncha shunaqa yuraveradi. Alloh rahim qilib qaytarmasa. Ammo mana artistlar, aktyor, aktrisalar ular bir e'tiqod degan narsaning o'zi yo'q unda. Faqat shahvat bor, dunyo parastlik bor. Shuning uchun ko'plar bular tuzalib ketadi, tushuntirsangiz. Keyin Alloh aytadiki: "Afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'an min duni wa hum lakum adu bi'saril zolimin badala." Endi sizlar uni va uning zurriyotini meni qo'yib avliyo tutasizlarmi? Holbuki u sizlarga dushman-ku. Zolimlarga buna qadar yomon almashtirishdir. Ya'ni uni avliyo tutish degani, uning zurriyotini Allohni qo'yib avliyo tutish. Uni har xil tafsiri bor. Birinchi tafsiri o'sha jin shaytonlarga atab jonliq suyish, madad so'rash ulardan. Masalan, bizda chaqaloq tug'ilsa peshanasiga qon suradi-ku. Qon kimga kerak? Ya'ni bolani peshanasiga surish uchun. Shayton jinlarga kerak u. Endi u shayton jinlar sizlarga shunday dushman deyapti Alloh. A sen bo'lsa Alloh senga ne'mat bergan paytda ana shunday qilib uni do'st tutasanmi shayton jinni? Allohni qo'yib. Bu ishlarni shukronasini Allohga qilishni o'rniga o'sha jinlarga deb qon chiqarasanmi? Pol bunlar ham mana shunga kiradi. Baxshilar, sehrgarlar hammasi mana shu ma'nosiga kiradi. Ular chunki Alloh qolib o'sha shaytonlarni avliyo tutadi, o'shalarga atab qurbonlik qiladi, o'shalarga atab qon chiqaradi. Temir piri deb Hazrat Davud ketib qon chiqarayotganlar ham hech Hazrat Davudga qon chiqarmaydi. Shayton va uning zurriyotiga qon chiqaradi Allohni qo'yib. Shuningdek, ulardan panoh so'rasham. Masalan, kofirlarda shunaqa odat bor edi. Bir sahroda hech kimsasiz joyga borib qolsa, ko'ziga har xil narsalar, sharparlar ko'rinavergandan qo'rqib, men mana shu vodiyning sayyidi falon jin alvastidan panoh so'rayman, menga yomonlik qilmanglar deb shirk keltirishardi.
Allah anşını eti yaptı. Sizlerge o düşman o. Sen, senge kibir kıygen, sacda kımagen. Sen indi onu ve onun zürriyatını Allah kalıp avliyatı tutunge sığınırsan mı? Ondan panah soracağım. İkinciden ettik bu zardoştilerge tembih. O hiç kendi ilahmaz. Sizler onu ilahileştir oraya sizler diyen. Muhumi ayet şurada saval bilen başlangenliği de acayip bana var. Afetettehizunahu. İndi sizler onu ve onun zürriyatını dost tutasızlar mı? Saval bir yaptı ki Allah. Bu taaccüb üslubu deki saval deyiladi. Bu mananın aslında kayış. İnsanın sonra nankurligini isletiş manası yotadı. İbn-i Qayyim Rahmetullah şunun için bunu tafsir etkiler. Bu ya ki Allah ayeti yaptı ki bizge. Men iblisini sizlerde de düşman tuttum. Sizlerge sacda kılmagan uchun. Sizlerde de men samoyimdan onu haydadım. Ve onu men uzumge yakınlıgdan uzak kıldım. Rahmetimden uzak kıldım. O çünkü sizlerde otaylarge sacda kılmagandı. Yani Allah'a sacda kılmayman demegen. Sizlerde otaylarge sacda kılmayman degen. Şimdi sizler ey uşa adamın bolları. Men sizler üçün şu düşman tutken adamını kilip dost tutasın ama. Şu düşman tutken mahlukumdu. Yani iblisini. Sizler onu ve onun zürriyatını men kalıp uşanı sizler dost tutasınlar mı? Uşanı avliya tutasınlar mı? Halbuki o sizlerge düşman ki. Akıllı adam, İbn-i Qayyim etediler, ana şu üslupteki ahengini tedabbur kılsa, Allah'ta kandı koyuyotganligini tushunishga harakat qilsa, qalbga qanday tanbih bo'ladi bu? Insonning qalbiga, ruhiga hattoki tanbih bo'ladi deganlar. Qur'onda aksar oyatlar o'zi mana shu uslubda keladi. Ya'ni shunday muhabbatini insonni qalbidan sug'urib olayotgandek bo'ladi Alloh. O'ziga qaratayotgan, ya'ni qalbidan sug'urish degandan maqsad ichidan chiqarib oladi Alloh insonni o'ziga bo'lgan muhabbatini ichidan chiqarishini istaydi. Bunu tushunish uchun bir misol aytamiz. Walillahil masalul a'la bobidan. Allohga bir narsani o'xshatish uchun emas, ya'ni tasavvur qil, sen bir ayolni yaxshi ko'rarding. Uni hammadan asab avilab qo'riqlab yurarding. Bir kun bir odam shuni o'g'irlab ketdi. Endi sen butun imkoniyatlaringni ishga solib, butun dunyoni oyoqqa turg'izib, ana shuni izlading, o'sha o'g'rini topding, urushlar qilding. Onu kutkarıp geldin ayolda. Kim bir payet yeterip durup kalsın, uyanında yok bu yana. Kayağı gitip de izlesen, uyan uşa onu uğurla gendeki ki koşup gitken bu zaman. Şunu da demediysen. Hayf senge deysen. Men ahmak iken ben uzu, seni şunca işgıl kutkarıp. Senge uzu bu gün kemeken uzu. Sen layık iken sen uşenge. Battar bo'l, daf bo'l, qaytib senga men achinmayman deysan. Arablar tiriklik qizlarini ko'mgan-ku, aynan mana shu uchun tiriklik qizlarini ko'mgan. Chunki ular bir marta bir qizlarini bir qavm asir olib ketgan, arablar hammasi butun erkaklarni oyoqqa turg'izib borib o'sha qavmga bizni og'ir nomusimiz bu qiz deb hujum qilib, nechtasi shu yo'lda qatl bo'lib, haligi qizga keyin ketdik desa o'sha deb tasan sevib qolgan bo'lgan, ketmayman turib olgan. Endi qanaqa jahl chiqadi odamdan. Ana shunda arablar aytganki, ayol zot odam emas ekan degan. Endi ularda biz tug'ilganlik tiriklik ko'mamiz deyshgan. Ana shu bilan shu ahmoqona urf kelib chiqqan. Ayollarda bunaqangi bevafoligidan ya'ni. Maqsad aytmoqchimizki, inson qarang, agar bir marta shunaqa muomala ko'rsa, ya'ni siz do'stingiz, yaxshi ko'rganingiz dushmaningizga ketib qolsa, onu indi adam olduğunda görmeyesiz. Öldürasız kereyi bulsa. İkkeleyin hem öldüremen deyisiz. Karen ki Allah Azze ve Celle bizge şuna kıkılmaydı. Allah Azze ve Celle indi hem beni öldüremen deme yaptı. Kayıt de yaptı haliyem. İndi men senin için şunca kıldım, şunca malakalarda sacda kıldırdım. İblisi senin için düşman tuttum. İndi sen kilip onu ve onun zürriyatını men kalıp avliyat tutsan mı de yaptı. Halbuki o senge düşman kudup çüntür yaptı bizge. Agar biz uzumuzge şunaka muamala kılıngende buna kadip çüntürüp ne kılasam mı, bunda kılasam mı da oturmagen bolardik. Yukarıda etken bidik, boltan alıp gelip ikken iğnem çopamandırdik. Ama Allah Azze ve Celle bizge şunaka muamala kım yaptı. Bizge çüntür yaptı, onu dost tutma, o senge düşman.
undan senga yaxshilik yo'q. Faqat va faqat senga yomonlik bor undan debdi. Ya'ni Alloh bizdan voz kechgan yo'q. Biz mahbubimizdan voz kechaveramiz. Dushmanimizga ketib qolsa. Ammo Alloh voz kechmayapti. Qancha payg'ambarlar jo'natyapti, kitoblar tushiryapti. O'sha shaytonning dushmanimiz ekanligini bizga tushuntiryapti, eslatyapti. 10 martalab shu Qur'onni ham takror-takror shuni eslatadi. Eslatganda ham shunday bir chiroyli ohangda qalb torlarini chertaydigan qilib, insonni hurkitmaydigan qilib, axir sen endi shuna qilasanmi deb eslatyapti qarang. Nima kerak bundan ortiq yana? Shunga qaramay uni do'st tutgan odam unga aytiladi: "Bisali dolimina badala." Bu zolimlarga naqadar yomon alishtirish bu alishtirish. Ya'ni buni Allohning do'stligini Allohning do'sti shaytonga alishgan inson shayton holbuki dushman insondir. Naqadar yomon alishish bu. Bu insonni zolimligidan boshqa narsa emas. Ana shuning uchun bu yerda zolimlarga bunaqadar yomon almashtirish deyilyapti. Zulm nima chunki? Zulm narsani o'rnidan boshqa joyga qo'yish. Insonning o'rni Rahmonning yonida. Asli Alloh shu uchun yaratgan insonni o'zining yonida Firdavs jannatida unga joy berish uchun va o'zini do'st tutish uchun yaratgan. Bu inson endi uni o'rniga Rahmonning o'rniga shaytonni qo'ysa. Endi buni joyi jahannam naqadar yomon o'rin almashtirish bo'ladi bu zolimligidan insonni shuning uchun bu naqadar yomon alishish deyapti zolimlarga. Mana shundan chiqadiki do'stlik do'stsizni do'stini do'st do'stsizni dushmanini dushman tutish bilan bo'ladi. Aks holda siz do'st tutmabsiz bir insonni. Ana shunga o'xshab, agar Alloh azza va jalla meni do'stim, avliyoyim desangiz, va men Allohning do'stiman desangiz, buni alomati Allohning do'stlarini do'st tutishingiz, Allohning dushmanlarini dushman tutishingiz kerak bo'ladi. Shayatonul ins va jinlar dushman bo'lish kerak sizga. Allohning do'stlari sizga do'st bo'lish kerak, agarcha sizga yoqmasa ham. Endi bu yerda yana bir narsaga tanbih bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kofirlarni yonlariga olmoqchi bo'ldilar-ku. Ularni islomga kirsin deb albatta. Va mu'minlar ularga yoqmayotganligi uchun mu'minlarga alohida majlis, kofirlarga alohida majlis qilsammi degan xayollar ham keldi. Ana o'shanda bu Allohning do'stlarini qo'yib, Allohning dushmanlarini avliyo tutishga o'xshab qolardi. Garchi Rasululloh uniyatda qilmasalar ham. Bu yerda hozir o'sha narsaga ham tanbih bor. Bu shaytonlar bo'lsa bu kofirlar. Allohning do'stlarini qo'yib endi o'sha shaytonlarni yaqiniga olasizlarmi? Bu Rasulullohga emas, Rasulullohga qilmadilar. Kim mana shunaqa fikrlasa o'shanaqa odamlarga tanbih bo'ladi hammasiga. Hech qachon shuni bilingki, Allohning dushmanlarini tog'utlarni qo'yniga kirib olaman deb mu'minlarni o'zidan uzoq qilmang. Ular sizga dushman. Odam bo'lmaydi ular. Hech do'st bo'lmaydi sizga. Buna qadar yomon alishish bo'ladi. Ya'ni agar qachonki mu'minlarni alishib yorsangiz, kattakonlarni rozi qilaman deb. Bisalid zolimina badala bu katta bir zulm bo'ladi. Bu zolimlar uchun na qadar yomon alishish bo'ladi bu. Endi oyatda sizlar uni va uning zurriyotini men qolib avliyo tutasizlarmi deganda Iblisning zurriyoti borligiga ishora bor. Ular ham insonlarga o'xshab er-xotin bo'ladi, ko'payadi. Shundan chiqadiki, ular Iblis degan bir maxluq ba'zi faylasuflar aytgandek, shunchaki bir yovuzlikning ramzi emas. Bor narsa u, ko'payadi. Uning zurriyoti deyapti Alloh, ochiq aytyapti buni. Ulamolar bu oyatning tafsirida Iblisni asli bolasini eshitib bo'lgan avvalda, ulardan keyin qanaqangi toifalar tarqagan, har xil gaplarni gapirganlar, bular Qur'onda, hadisda kelmagan. Isroiliyotlardan olib keltirishgan, shuning uchun ularni keltirmayapmiz. Ya'ni masalan, shirkka, kufrga muvakkal qilingan bitta bolasi bor ekan, odamlarni fahshga majbur qiladigan, ya'ni undaydigan bitta bolasi bor ekan, unga undaydigan, bunga undaydigan har xil gaplar. Ularga birontasiga Qur'on sunnatda dalil yo'q. Muhimi iblisning zurriyoti bor, shuni bilish kerak. Ammo avliyo tutish degani birinchi undan yordam kutish iblis zurriyotidan. Ikkinchi uni aytganini qilish do'st degani. Ana shu avliyo tutish degani. Keyin Alloh aytadiki 51-chi oyat. Ma ashadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kuntum muttakhidal mudillina aduda. Men ularni na samovat va yerning yaratilishiga guvoh qilmadim va na o'zlarini yaratilishiga guvoh qilmadim. Va men adashtiruvchilarni
bilek qilib olgan ham emasman. Ya'ni yuqoriga bog'liq bu oyat. Yuqorida aytdik, shaytonga sig'inadiganlar, undan madad so'rab, unga qon chiqaradiganlar, ular shaytonni bir kuch sohibi deb bilyapti-da, demak. Undan panoh so'raydiganlar ham. Har qanday narsa borliqda iloh bo'lib, unga ibodat qilinib, kuch sohibi bo'lish uchun u borliqda bir narsani yaratgan bo'lish kerak. Yoki o'zicha o'zi paydo bo'lgan bo'lish kerak. Yaratmagan narsaga sig'inilmaydi, shunday bo'lgan. Buni ko'p oyatlarda o'tib kelyapmiz. Alloh azza jalla qachon shirkni gapirsa, ular bir narsa yaratganmi deydi. O'sha sizlar shirk qilayotgan narsalar. Yo'qmi? Unda sig'inma deydi. Sig'inish uchun yaratgan bo'lish kerak. Endi o'sha shaytonga sig'inib, undan madad so'rab, unga qon chiqarayotgan, undan panoh so'rayotganlarga ham Alloh aytayaptiki, nima ular samoviy yerni yaratganmi? Aniq yaratmagan. Yoki Alloh samoviy yerni yaratish paytida ularni guvoh qilganmi? Guvoh qilganmi degani, ya'ni ular masalan bir maslahatchi bo'lib o'sha yerda hozir nozir bo'lib ishtirok etib turganmi? Ularni Allohga qo'shib shirk qilib sig'insanglar. Bugun bir bino qurilyapti, tasavvur qiling. O'sha yerda bir kaskan kiyib olib qo'lda qalam bilan yurgan odam o'zi qurmaydi uni, faqat o'sha yerda tomosha qilib yuradi. Ertaga aytadiki, men o'sha binoning qurilishida men ham ishtirok etganman, o'zim o'sha yerda bo'lganman deb gapirib yotadi. Alloh shuni aytayapti-da, nima shaytonlar samovatni yerni yaratayotganda Alloh Allohni yonida turib o'sha yerda guvoh bo'lib yurganmi? Tomoshabin bo'lib. Unga sig'insang. Yo'q. Shayton degan mahluq samovat yer yaratilishda yo'q bo'lgan. Keyin paydo bo'lganlar hammasi. Nimaga unda sig'inasan? Keyin paydo bo'lgan narsaga, keyin paydo bo'lganlik dalilki, u ham bitta mahluq senga o'xshagan. Xoliq emas. Shuningdek, ularni o'zini yaratilishga ham ularni menga guvoh qilmaganman, deyapti. Ya'ni ular bir yo'qdan paydo bo'lgan emas. Alloh uni yaratgan. O'zini qanday paydo bo'lishini ham ular ko'rmagan. Unga sig'inilish huquqi yo'q, demak. Demak, bu tafsirga ko'ra ularni deganda o'sha shaytonlarga qaytyapti gap. Endi oyatda ikkinchi tafsir bor. Ularni deganda mushriklarga aytilyapti. Men u mushriklarni samovat yerni yaratishga guvoh qilmaganman va o'z nafslarini yaratishga ularni guvoh qilmaganman. Bunga ko'ra ma'no, ya'ni ular Allohning shirigi dedi-ku, shaytonlarni qudasi dedi. Yoki zardushtiylar mana yovuzlik ilohi dedi shaytonni. Nima, o'sha samovatlar yerlar yaratilishida ular o'sha jarayonni ko'rib o'tirgan bo'lganmi shaytonlar Allohning qudasligini? O'sha mushriklar ko'rgan bo'lganmi nima? Qayerdan olib gapiryapti bu gapni? O'zini yaratilishini ko'rmagan u shaytonlar yaratilishi Alloh bilan quda bo'lishi degan gapni qayerdan ko'radi u? Hech narsa ular bunaqa narsalarni ko'rmagan. Deb demak, mushriklarga o'sha gaplarni ular yo'q joydan gapirayotganligiga ishora bor berdi. Endi ana bu oyatdan hozirgi zamon kofirlarga ham farazi narsalar bilan koinotni, insonni paydo bo'lishini na ilmga, na shariatga asoslanmay, quruq farazi narsalar bilan gapiraveru degan kofirlarga ham shu yerda tanbih bor. Inson koinot haqida yaratilishida yoki insonni o'zini yaratilishida yo shariatga suyanib gapirish kerak. Yoki shariatga teskari bo'lmagan ko'rinishda, shariatga muvofiq ko'rinishda ilmga suyanib gapirish kerak. Misol, hamma narsa suvdan paydo bo'lgan. Bu gap ilmiy nazariya. Buni shariat qo'llab-quvvatlaydi. Nechta oyatlarda o'tyapmiz buni. Suvdan yaratdik degan narsa. Ana shunaqa bo'lish kerak-da, ilmiy narsa shar'iy narsa bilan qo'llab-quvvatlanganda inson o'zini yaratilishidami, koinot yaratilishidami, ana shunaqa gapirish kerak. Endi mana bu Darwin degan nazariyachi unga ergashganlar. Hozirgacha o'zlaricha shariatdan olmaydigan faylasuf qo'shtirnoq ichidagi olimlar. Ular samovat yer haqida gapirganda ham, inson haqida gapirganda ham na shariatga, na ilmga to'g'ri kelmaydigan quruq farazi nazariyalarni gapiraveradi. Unday bo'lgan bo'lsa kerak, bunday bo'lgan bo'lsa kerak, biz maymundan paydo bo'lgan bo'lsa kerak, aslida unday yer bunday bo'lgan, quyosh bunday bo'lgan, u na ilm emas, na shariat emas. Ana shunda shu gap aytilinadi, nima sen osmonni yerda yaratilishni ko'rib kelganmisan? Allohni yaratayotgan paytda seni guvoh qilganmi? Yoki sen o'zingni yaratilishingni maymundan paydo bo'ldim deyapsan? Tomosha qilib o'tirgan bo'lganmisan o'zing nimadan paydo bo'lishingni? Alloh senga ko'rsatganmi o'zing qanaqa paydo bo'lganingni? Ana shularga ham shu gap aytiladi. Keyin aytadiki, "Va ma kuntum muttahidal mudillina aduda." Men adashtiruvchilarni bilek tutmaganman. Bilek tutmaganman degan so'z arab tilida biroz adud deb kelyapti. Adud bilek degan mushak. Bilamizki, inson
dünyada bir iş qilmoqchi bo'lsa, shu a'zosi asqotadi, yordam beradi. Bilegi ya'ni. Bilegimda kuchim bor, bilegingda kuching borligida bir ishni qilib qo'y deb gapiriladi-ku. Shuning uchun arab tilida bir odam bir odamdan foydalanishiga ham uni adudi bo'lish deb gapiriladi. Unga bileg bo'lish deb ya'ni. Alloh aytayaptiki, u shaytonlar yoki mushriklar osmon va yer yaratilishini, o'zini yaratilishini ko'rmagan ham xuddi shuningdek Alloh ularni yordamchi ham qilmagan. Na shaytonni, na o'sha insonni. U yordamchi qilmagan Alloh. Ya'ni u yerda haligi uzatib turib bir narsani yordamchi bo'lib ishtirok etib yurmagan u. Men u adashtiruvchilarga yordamchi qilmayman ham deyapti Alloh. Adashtiruvchilar deganda bu yerda shaytonlar nazarda tutilyapti yoki o'sha kuffar nazarda tutilyapti, ikkalasi ham adashtiruvchi bular. Alloh qanday qilib adashtiruvchilarga o'ziga yordamchi qiladi? Ya'ni o'sha zardushtiylar aytgandek yoki Makka mushriklari aytgandek, shaytonlar Allohning qudasi yoki shirigi bo'lsa, ta'allohu ma yaqulun. Bilamizki, o'sha zardushtlar o'zlari ham aytgandek, bu yovuzlikdir hamza shayton. Makka mushriklari ham aytgan, shayton yomon yo'lga boshlaydi, adashtiradi odamlarni. Alloh adashtiruvchilar bilan quda bo'ladimi? Mushriklar aytgandek. Yoki adashtiruvchilar yordam chiqib oladimi o'ziga? Yovuzlik iloha qilib, zardushtlar aytgandek. Inson o'z ishini qiladimi? Tasavvur qiling, dunyoda bir odam bugun bitta adashgan deyilayotgan odam bilan quda bo'ladimi? Yoki o'sha adashgan deyilayotgan odam adashganlarda kattasi bo'lsa, adashtiruvchi bo'lsa, o'sha bilan quda bo'ladimi? Inson o'ziga ravo ko'rmaydi bu narsani. Ya adashgan bular, adashtiruvchi bular, ular bilan quda bo'lmaymiz deydi yoki o'ziga ish chiqilib olmaydi hattoki, bu adashgan odam bu deydi. Sen insonsan, o'zing ham adashishing mumkin. Lekin o'zingga adashganlar va adashtiruvchilarni yordamchi qila olmayapsan. Endi Alloh, Alloh rahmat ramzi. Ya'ni Alloh desa rahmat tushuniladi. Alloh hidoyat tushuniladi Alloh desa. Qanday qilib Alloh u shaytonlarni o'ziga quda qiladi? Adashtiruvchi bo'lsa u shaytonlar. Yoki qanday qilib Alloh ularni o'ziga shirik qiladi? Ular adashtiruvchi bo'lsa, ilohga to'g'ri keladimi? Ilohlik xususiyatiga to'g'ri keladimi adashtiruvchilik? Hech qachon bu ikki narsa jamlanmaydi. Shuning uchun hech qachon ular sig'nilmaydi ham shaytonlar ham. Endi mana bu biz o'qiyotgan Qur'onda va ma kuntu muttahidal mudillina azuda deb kelgan. Men o'sha adashtiruvchilarni o'zimga yordamchi qilmayman. Abu Ja'far qiroatlarida va ma kunta muttahidal mudillina azuda deb kelgan. Siz adashtiruvchilarni o'zingizga yordamchi qilmaysiz. Payg'ambarimizga va payg'ambarimiz orqali barcha mu'minlarga aytilayotgan bo'ladi bu gap. Bu yerdan yangi foyda chiqadi. Yana o'sha masalaga qaytilyapti. Ana adashtiruvchi mushriklarni mu'minlarni haydab yoningizga yordamchi qilib olmang. Ulardan hech ham yordam chiqmaydi dinga. Yana o'sha ma'noga tanbih bo'lyapti. Ana shu katakon zolim adashgan adashtiruvchilarni yoniga kirib olsak yordam bo'ladi-da bu deydi-ku ba'zilar. Hech ham yordam bo'lmaydi. Hech qachon unaqangi adashtiruvchi adashganlarni o'zingizga yordamchi qilib olmang degan ma'no chiqarildi. La tattakhidhu bitonatan min dunikum oyat ham shuni tasdiqlaydi. O'zingizlardan bo'lmagan odamni o'zingizlarga yaqin yordamchi qilib olmanglar degan. Mana Musa alayhisalomni qarang. Robbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Ey Robbim, sen menga ne'mat berding, endi men ne'mat bilan hech qachon jinoyatchilarga yordamchi bo'lmayman deganlar. Wala tarkanu ila ladina zalamu zolimlarga yon bermanglar oyatlari ham mana shu ma'noni qo'llab-quvvatlaydi. Demak, inson hech qachon bir ishga, dunyo ishigami, dini ishigami, mudil bo'lgan odam, adashtiruvchi bo'lgan odamni o'ziga yordamchi qila olmaslik kerak. Endi adashtiruvchi deb kimni aytilgan ekan Qur'on sunnatda? Hozir siz odamlarni Qur'on sunnatga chaqirsangiz, odamlarni adashtirib yurdi deb gapiriladi sizga. Holbuki adashtiruvchi deb shayton yo'lidagi odamlarga gapirilar ekan. Endi Alloh men adashtiruvchilarga yordam chiqmayman degandan nima? Islohotchilar Allohning yordamchilari bo'lib qoladi endi. Aks ma'nosida? Yo'q, hech kim Allohning yordamchisi bo'la olmaydi. Alloh yordam kerak emas. Ammo bu yerda endi adashtiruvchilarga yordam chiqmayman deyilganda ular o'sha pahmiga raddiya berilyapti. Bular adashtirayotgan bo'lsa odamlar, shaytonlar, mushriklar qanday Alloh ularga yordamchi qiladi deb. Bundan hech ham adashtirmasa Allohga yordamchi kerak ekan degan gap chiqmaydi ya'ni. Arab tilida buni mafhum deyiladi, aks ma'no. Aks ma'no olinmaydi bundan. Allohga adashtiruvchi ham, islohotchi ham hech qanaqa yordamchi bo'la olmaydi.
Ammo kim tilasa ki, masalan, intansurulloh yansurkum, Alloh yordam beringlar, Alloh sizlarga yordam beriladi degan buni ma'nosi nima? U majoz, chunki Allohning diniga yordam berish, Allohga yordam deb gapirilgan. O'ziga yordam beradi asl inson, Allohga hech ham foydasi tegmaydi. Innakum lan tablugu nufi fatanfa'uni degan. Sizlar hech meninga yordamimga yetolmaysizlarki, yordam bersanglar deydi Alloh. Zararga ham yetolmaydi, zarar ham berolmaydi. Keyingi oyatga o'tamiz. وَيَوْمَ يَقُولُونَ ادْعُوا شُرَكَاءَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُم مَّوْبِقًا وَأُشْهِدَ كُنْدَا أَيْتَادَ اللَّهُ sizlar da'vo qilgan mening sheriklarimga nido qilinglar ular duo qildilar ularga ular esa ularga hech istijob qilmadilar va biz ular orasida halokat o'rnini qildik ya'ni endi qiyomatda o'sha ular Allohga shirik qilgan mahluqlari bor-ku, shaytonlarmi, boshqalarmi. Alloh kofirlarga aytadiki, chaqiringlar o'sha narsalarga yordam bersin deydi. Chaqirishar ekan hech yordam bermaydi. Endi o'sha yerda shiriklarni Alloh shiriklarim deyishini qarang. Holbuki Allohning shiriklari yo'q. Nimaga shiriklarim deyapti? Sizlar da'vo qilgan shiriklarimni chaqiringlar, nido qilinglar ularga deyapti. Bu kesatish. Qiyomatda Allohga shirik degan gapdan odamlar qo'rqib ketaveradi o'zi. Chunki unaqa degan odam nima bo'lishi ma'lumda, to'g'ri jahannamga ketadi u. O'shanda endi tasavvur qilingki, sen aytgan mening shirigim qani deyapti sizga qarab. Kesatib mening shirigim deb. Mana bu yerda insonni nima ahvolga tushishini tasavvur qilavering. Sening shiriging desa, ha, mening shirigim bo'lishi mumkin deydi masalan. Ammo Alloh mening shirigim desa, u yo'q narsa aniq. Bunday degan odam endi nima ahvolga tushdi tasavvur qiling. Ana shuning uchun mening shirigim qani deyapti. Bu mening shirigim yo'q degani. U uni sen faqat da'vo qilgansan, xolos. Bunga o'xshagan oyatlari Fussilat 47-chi Qasos surasining 62-chi oyatlarida ham o'tdik. Keyin fada'uhum ular duo qildi deydi. Qiziq. U yerda Alloh shirigi yo'qligini gapiryapti. Uni isbotlash uchun ularga aytayapti, chaqir bo'lsa shirigimni meni qani kesinchi senga yordam bersinchi deyapti. O'sha johil ahmoq kofirlar o'sha shirigi deb da'vo qilgan narsalarga duo qilyapti, yana qarang. Fada'uhum, duo qildilar deydi. O'zimizda bir gap bor, o'rgangan ko'ngil o'rtanmay qo'ymas deydi. Ya'ni odam bir narsani ustida yashasa, o'shani ustida tirlar ekan, ular ekan va ko'ngli o'shanga tortiverar ekan baribir. Alloh shirkni yo'qligini, shirik yo'qligini ularga ko'rsatish uchun aytgan buyrug'ini u ahmoqlar tushunmay, haqiqatan o'sha dunyoda duo qilgandek, shirk keltirgandek, o'sha olihalarga ham duo qilib ko'ryapti qarang. O'rganib qolganda duo qilib. Mana shu haligi Allohning so'zining tasdig'i ولو ردوا لعادوا لمن هو عنه agar ular dunyoga qaytarilsalar o'sha qaytarilgan ishlariga yana qaytardilar degan foydasi yo'q gap tushunmaydi Allohning oldida shirk keltirib o'tiribdi bular qarang endi dunyoga qaytarilsa shirk keltirmaydimi Allohning oldida shirk keltirilib shirk keltirib duo qilib o'tiribdi o'sha dunyodagi ma'budlariga endi kimdir aytishi mumkin axir Alloh aytdi-da duo qildi Shuning uchun aytayapti bular ham duo qilyapti-da. Endi bularni nima aybi bor deyish mumkin-da kimdir. Alloh aytgani, u yo'qligini Alloh ularga ko'rsatish uchun aytdi. Qil shuni duo demadi. O'shanda ular aqli bo'lsa aytish kerak ediki, ey Robbimiz, biz xato qildik. Yo'q sening shiriging, nimaga ham duo qilamiz deyish kerak edi. Ammo bu aql dunyoda bo'lmagan ularda endi oxiratda qayerdan bo'ladi. Mana shu dalilki, bugun palonja bobom deb yurganlar bor-ku, ruhi qullasin. Paloncha buvamni piri o'shanga qurbonlik qilaman deyotganlar. Borib madad so'rayotganlar. O'shalar ertaga qiyomatda ham o'sha buvasiga duo qilib yuradi. Alloh turib o'sha buvasiga qiyomatda ham duo qilib yuradi. Chunki ular o'rganib qolgan. Dunyoda shunaqa yashab o'tgan ular. Ammo duo qilgandan foyda yo'q. Falam istajib ulahum deb. Dunyoda ham mustajob qilmagan, yo'qda ham mustajob qilmaydi. Ular hech ularga mustajob qilmaydi duolarini. وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا Ve biz ular ortasında mavbiq qildik. Mavbiq vabq so'zidan olingan
halokat degan. Shura surasining 34-chi oyatida Alloh aytadi: "Yubiquhunna bima kasabu." Kimalarda odamlar kasb qilgan gunoh sabab Alloh halokat qilaradi, cho'ktirib yuboradi deydi. Yubiq vabaq so'zini ishlatganlar shu yerda ham kimalarni dengizga cho'ktirib yuborishdi halok qilib. Demak, ana shunga o'xshash ertaga qiyomatda mushriklar bilan ular duo qilayotgan ma'budlar o'rtasida mavbiq bo'ladi. Katta bir cho'kadigan joy. Ya'ni o'rtada ularda duosi, nolasi yutilib ketadi degan. Hech eshitilmaydi, yetib bormaydi, bu yoqqa yordam ham kelmaydi. Bir qora tuynukka o'xshagan narsa ularda duolarini yutib yuboradi, ulardan yordam ham kelmaydi bu yoqqa. Mavbiq degan ana shu. Halokat yutib yuboriladigan o'rin qilib qo'ydik o'rtaga degani. Endi ular bilan ularni o'rtasida mavbiq qildik deyapti-ku. Ular duo qilgan zotlari kim o'zi? Ikki toifa bo'ladi. Yo solihlar, yo shaytonlar. Ular shu ikkitasining bittasiga duo qilgan. Masalan, nasroniylar Iso alayhissalomga duo qiladi. Va paloncha buvam qullasin deyotganlar, shu paloncha buvolari ko'plari solihlar bo'ladi. Payg'ambarlarga, avliyolarga duo qilayotishadi-ku odamlar. Demak, birinchisi solihlarga duo qilishlari mumkin. Ikkinchisi shaytonlarga duo qilishlari. Yo'q narsalarga yoki o'zi butlarga masalan. Qaysiga bo'lgan taqdirda ham duolari solihlarga duo qilib ko'rishadimi? Tolihlarga, shaytonlarga duo qilib ko'rishadimi? Hech kim mustajob qilmaydi ularga. Agar duo qilayotgan zotlari solihlar bo'lsa, ular jannatda. Ular bilan bular o'rtasida qancha masofa bor? Hech ular duolari ularga yetib bormaydi, yetib borgan taqdirda ular yordam bera olmaydi. Mushrikka hech yordam bermaydi ham, Alloh unga huquq bermaydi. Ana shuning uchun ular bilan bular o'rtasida halokat diyori bor deyilyapti. O'rtada aloqalarni yutib yuboradigan bir qora tuynukka o'xshagan narsa bor. Hech yetib bormaydi yoqqa. Ammo agar ular duo qilayotganlari shaytonlar bo'lsa, ular bilan qo'shilib o'sha mavbiqni ichida yotibdi ular ham. Halokat diyorini, ya'ni jahannamning ichida yotibdi. Shuning uchun ba'zi ulamolar bu yerdagi mavbiqni jahannamdagi bir vodiy deb tafsir qilgan. Bu ma'budlar bilan obidlar o'rtasida shunaqangi bir botqoq bo'ladi, mavbiq degan. Ular hech bir-biriga yeta olmaydi. Keyin bir-birini qarg'aydi tinmay, sen sabab bo'lding, men sabab bo'ldim deb bir-biriga hammasi ma'lumotni to'kiydi. Shuning uchun bir tafsirda ulamolar mavbiqni mafriq deb tafsir qilgan. O'rtasida ajratdik ularni deb. U tafsir ajratish degan so'z. Yuqoridagi solihlarga ular duo qilgan bo'lsa tushadi. Solihlar bilan tolihlar ajratilgan, solihlar jannatda, tolihlar jahannamda. Hech bir-biriga ular yetmaydi. Muhimi, asl lug'aviy ma'noni tushunsak, qolgan hamma tafsirlar shundan kelib chiqqan. Mavbiq deganda u halokat o'rni degan. Ba'zilar mavbiqni adovat deb tafsir qilgan. Bu ham tafsir ma'no bilan tafsir qilish deyiladi. Ya'ni u jannatdagi mu'minlar bu kofirlarga adovat qilgan. Garchi bular ularga sig'ingan bo'lsa ham. Yoki jahannamdagi o'zlariga qo'shilib yotgan shaytonlarni tafsir qilsak, ular sig'ingan ma'budlarni. Ular ham bularga adovat qiladi, bular ham ularga adovat qiladi. Hammasi bir-birini go'shtini yeb yotadi jahannamda. Al muhim hech kim hech kimga yurda yordam bera olmaydi, xususan jahannamdagi kofirga. Endi keyingi oyat. Ora al mujrimuna an-nara fadannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Va jinoyatchilar do'zaxni ko'rdilar. Ular unga tushishlarini tushuvchi ekanliklarini o'yladilar va undan burilib ketadigan joy topmadilar. Yana jinoyatchi degan gap kelyapti. Bu 35-chisi endi qarang. Kim shariatga amal qilmasa, ana shuning ostiga tushaveradi jinoyatchilar ular. Ana shu tamg'a bosilgan ularga Qur'onda. Ular do'zaxni ko'rdilar deyilyapti. Ibn Jarir rahimahulloh keltiradilar, Imom Xotam rivoyat qilgan buni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kofirlar jahannamni ko'rganda ular hali jahannam bularni oldiga kelishidan 40 yillik uzoqdagi masofada turgan bo'lsa-da, o'zlarining tushishligini o'ylab o'tiradilar degan. Ya'ni jinoyatchiligidan o'zini biladi qayerga ketishini. Buni tushunish uchun bir misolni aytamiz. Bugun bir odam jinoyat qilgan. Biladi o'zining jinoyatini. Sud qilinyapti. O'sha sud asnosida u sudyani muomilasidan, uni qo'liga kishan solib yurgan zobitlarning muomilasidan va unga o'xshash ishlarni qilganlarga qanaqa jazolar berilganligini ko'rganidan o'zi o'ylab o'tiradi, to'g'rimi? Qayerga ketishini, va necha yilga ketishini. O'zi o'ylab o'tiradi, biladi o'zi. Ana shunga o'xshaydi bu. Jinoyatchilar qiyomatda
o'zlariga o'xshagan jinoyatchilar qayerga olib ketilayotganini ko'rganidan, jinoyatligini bilganidan ishlarini, jahannam kelayotganini ko'rganidan, hali unga jahannam yetib kelishiga 40 yillik masofa bo'lsa-da, o'zi yo'lga tushishligini o'ylab o'tiradi. Ketdik deydi. Kelyapti mana jahannam deydi. O'ylab o'tirish deganda bu yerda ketarkanmanmi yo'qmikan degan ma'noda emas. Aniq ishonadi, lekin o'sha ketishligini o'ylab o'tiradi degan ishonganidan. Endi bitta yo'l bor. Jahannamdan qutulishdi, qochish kerak. Ularning xayolida shu fikr bo'ladi. Shuning uchun atrofga sekin qarashsa qochishga joy bormi deb valam yajidu anha masrifa deydi. Jahannamdan masrifni topish olmaydi. Masrif sarf so'zidan olingan bir narsani burish degani. U jahannamdan burilib ketadigan joyni topolmaydi degan. Shunday urib kelyapti jahannam har tarafdan. Endi jahannam uzoqdan ko'rsatilib olib kelinadi ularga. Xuddiki mana yerga bir tosh tushyapti tasavvur qiling, katta bir jism. Qanday samodan kattalashib, yaqinlashib kelaveradi yerga qarab. Jahannamiylarga jahannam tepadan ana shunday ko'rsatib olib kelinaveradi, ularni yutib yuboradi keyin mahshar maydonidan. Bunda ular kirmasdan turib jahannam hayotida yashaydi. Azob kelayotganligini ko'rib azoblanadi. Buning tafsirida ulamolar shuning uchun aytishadi, havlul insirof falam yajidu anha masrifa degan ma'no bor. Ular qochib ketishdi, istadilar o'sha yerdan, lekin qochib ketadigan joy topolmadilar. Nega masrif yo'q? Endi keyingi oyatga qarang, buning javobini aytadi. 54-chi oyat. Wa laqad sarrafna fi hadha al-Qur'an lin-nasi min kulli masal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Wa batahqiq, chunki biz insonga ushbu Qur'onda inson uchun hamma narsani sarflab misol keltirdik-da, inson esa eng ko'p tortishadigan narsa edi. Oyatlar bir-biriga bog'lanishini qarang. Masrif degan so'z bilan tugatildi 53-chi oyat. 54-chi oyat sarf degan so'z bilan boshlanyapti. Bunda nima uchun ularga masrif yo'q, burilib ketadigan joy yo'q? Chunki biz hamma burilish mumkin bo'lgan joylarda sarflab bo'lganmiz, deyapti. Ya'ni nima uchun qochishga joy yo'q ertaga qiyomatda jahannamdan? Chunki dunyoda qochish imkoni bor, hamma narsani aytganmiz. Jahannamdan qutulishni hamma yo'lini aytganmiz. Inson bo'lsa tortishdan boshqa ishni qilmagan, deyapti. Mana shuning uchun endi joy yo'q qochadigan. Endi sarf nima degani o'zi? Alloh aytayaptiki, "Valaqad sarrafna fi hadzal Qur'on lin-nas min kulli masal." Biz ushbu Qur'onda insonlar uchun har bir narsadan misollarda sarflab keltirdik, deyapti. Sarflash deb o'zimiz o'zbek tilidan bir narsa lug'atda ishlatiladi, bir narsani sarflab olish deydi. Lekin aslida sarf so'zining ma'nosi tuzlash degani. Masalan, sarf fani bor. Arab tilidan ozgina xabar bor, hamma biladi buni. O'sha fanda nimani o'rganamiz? So'zlarni tuzlaymiz. Nima degani? Tuzlash bitta so'zni ming xil so'zga aylantirib chiqish degani, vaznlarga solib chiqish. Daraba, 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 darabna, darabta, darabta, darabtuma, darabtum, darabti, darabtuma, darabtunna, darabtu, darabna. Bitta so'zni ana shuncha xilga solib chiqish. Moziy bobi deydi, keyin muzoriy bobi deydi, amr bobi deydi, va hokazo. Bilamiz, sarfandi ma'lum narsalar. Bitta so'zni ming xil tusga solib chiqasiz. Ana shuni sarf deyiladi, to'g'rimi? Alloh aytayaptiki, biz ushbu Qur'onda odamlar uchun hamma narsani ana shunday ming xillab tusga solib tushuntirganmiz, deyapti. Nima qilish kerak endi inson tushunishni istamasa? U tortishaversa, o'zidan ko'rsin, endi ertaga jahannamdan qochishga joy yo'q. Alloh Qur'onda bitta shu gapni, ya'ni nima gap? Jahannamdan qutul, jannatga kir degan gapni sarflab tushuntirgan, ya'ni ana shu ming xillab tuslarga solib tushuntirgan. Uni ba'zan o'tmishdan misollarini keltirib tushuntirgan, ba'zan kelajakdan misollarini, ba'zan shariat oyatlari bilan, ba'zan kavniy oyatlar bilan, ba'zan qo'rqitib, ba'zan targ'ib qilib, ming xil uslubda tushuntirgan, ming xil desak ham kamlik qiladi. Sarf degan ana shu turli tuman uslubda tushuntirdik, inson esa tushunishni istamaydi. Bunga o'xshash oyatni, ya'ni Qur'onda Alloh hamma narsani turga solib tushuntirganligini Toha 113-chi Furqon 50-chi oyatlarda ham, Ahqof 27-chi oyatlarda ham o'tdik. Endi bir nuqtaga e'tibor beraylik. Wa laqad sarrafna fi hadza sarrafna fi hadzal Qur'on lin-nas. Ushbu Qur'onda insonlarga deb, ushbu Qur'on degan gap insonlarga degandan avval turibdi. Ba'zi oyatlarda Wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadzal Qur'on deb keladi. Ya'ni
birinchi insonlar, keyin fi hazil Qur'on deb keyin Qur'on keladi. Bunga Isro surasining 89-chi oyati ham misol bo'ladi. Aloqada sarrafna linnas fi hazil Qur'on deb keyin o'tamiz. Nima uchun bir oyatlarda birinchi fi hazil Qur'on kelyapti? Mana Kaf surasiga o'xshab. Bir oyatlarda linnas birinchi kelyapti. Aslida shuni bilingki, birinchi Qur'on kelish kerak. Mana shu Kaf surasidagi kabi. Chunki Qur'on insondan muhim. Shuning uchun uni nomi birinchilikka o'tkazilgan, keyin inson kelishi kerak. Ammo ba'zan "Oy odam, senga aytayapman" degandek bir tanbih bo'ladi-da, inson birinchi keladi. Keyin Qur'on zikri keladi. U istisnoiy o'rinlarda inson birinchi uga o'tadi Qur'ondan. Asl insonning martabasi Qur'ondan ikkinchi o'rinda turish. Shuning uchun Kaf surasida mana ikkinchi o'rinda kelyapti. Illoki bir vaziyat taqozo qiladigan o'rinlar bo'lsa, shunda oldinga o'tadi ya'ni. İnsan zikri. Al-Muhim Allah insanlarga şu bu Kur'an'da her hıl narsadan misal keltirgan. İnsanlarga deganiga e'tibor bering, faqat mu'minlarga emas. Hamma inson undan tushunadigan qilib misollar keltirgan. Ateistki ham, Yahudisi, Nasroniysi, Zardushtisi, unisi bunisi hammasiga misol bor Qur'an'da. Ya'ni dalil bor. Min kulli masal, hamma narsadan misol keltirganmiz deydi. Nimaga odam tushunmaydi? Chunki oyat davomida aytadiki, va kanal insonu aktar shay'in jadala. Chunki inson eng jadali ko'p narsa deydi. Jadal degani tortishish degani. Bir narsani aytsangiz, yo'q deb turib olish. Yoki to'g'ri kuyadi degan o'zim bilgan qilaverish. Ana shu ishni jadal deyiladi. O'zinikini o'tkazish degani. Jadalni ulamolar ta'rifida aytadi, har qanday inson unda jadal bor ekan, ya'ni shirigini gapini yo'q deb o'zinikini to'g'ri deb chiqarish. O'zinikini o'tkazish. Ana shu narsa jadal deyiladi. Insonni mana shu xislat hidoyatdan mahrum qilar ekan. A desangiz B deb turib oladi. Oyni ko'rsangiz barmog'ingizga qaraydi. Unda desangiz lekin deb turib oladi davomidan. Insonni mana shu narsa haqni tushunishdan mahrum qilar ekan. Shuning uchun Alloh tushuntirganda ham inson tushunmasligini sababi mana shu deyapti. Alloh tek tusiga solib tushuntiradigan bormi? Yo'q. Lekin nimaga shuni inson tushunmaydi? Chunki inson ana shunaqa xislati bor, yo'q deb turib oladi. Menimcha deb turib oladi. Bunaqa odam tushunmaydi. Alloh tushuntirsa tushunmagan, siz tushuntirsangiz tushunadi. Ana shuning uchun bu yerda hozir inson shunaqa deyilayotgani, unga insonga iqror bo'lingani yo'q bu. Kimdir o'ylashi mumkin-da, ha, to'g'ri deb kulib-kulib biz shunaqamizda endi deb. Yo'q, aksincha bu ogohlantirilyapti. Mana shu xislatingni ey inson yo'qot. Insonni bu xislati unda o'zi tug'ma keladi, lekin uni inson tarbiyalash kerak. Buni tushunish uchun bir misol aytaman. Inson tug'ilganda onasini kindigiga kindigi ulanib tug'iladi. Ha, endi shunaqa biz endi kindigimiz bilan tug'ilamiz deb sudrab yuraveramiz buni. Tug'ilganimizdan kesib tashlanadi. Uyat bo'lsa ham tug'ilganimizda erkaklik a'zoyimizda o'simtasi bo'ladi. Endi shunaqa erkaklikda endi deb yuraveramizmi? Yo'q. Ba'zilar tug'ilgandan ba'zilar bir pas o'tib uni kesib tashlaydi, qatna qilib. Tirnog'imiz o'sadi. Endi insonlikda deb yuraveramizmi? Kesamiz, sochimiz, tukimiz va hokazo misollar keltiravering. Inson bir narsada ko'ra yaratilinishi endi ha, shunaqa ekan deb yurur degani emas bu. Sen shunaqa yaratilasan, qolipingdan shunaqa chiqasan, lekin uni tuzatishing kerak. Dunyo chunki shunaqa sinov uchun yaratilgan, sen o'zingni tarbiyalashing kerak. Alloh bunga insonga iqror bo'lmayapti, aksincha mana shuni uni tuzatishga chaqiryapti. Yo'q narsaga, ya'ni daliling yo'q bo'lib turib, isboting yo'q bo'lib turib, lekin menimcha unday emas, bunday emas deb yo'q deb turaman. Shirigingni botil qilib, o'zingni haq deb isbotlayman dema, daliling yo'q bo'lsa. Bu xislatingni tuzat. Agar sen shunaqa qilmasang, sen insonsan hali. Inson jannatga kirmaydi shunday bo'ling. Mu'min jannatga kiradi. Inson jannatga kirmaydi, mu'min jannatga kiradi. Alloh Qur'onda qayerda insonni gapirsa, doim yomonlab gapirgan. Inson da'if deb gapirgan. Inson ya'usun kafur, noumid, nonkur, kofir deb gapirgan. Inson zolim jahul deb gapirgan, johil, zoluman kaffar deb gapirgan, zolim kofir, xosim mubin, oshchasiga robbis bilan tarashaydigan deb gapirgan, qotur, qizg'anchiq deb gapirgan. Ma'kfaroh naqadar kofir deb gapirgan. Muhimi inson yaxshilik bilan gapirilmagan. Mana Asr surasini qarang. Wal asr innal insana lafi khusr. Inson zoti borki ziyonda degan. Illal ladina amanu wa amilus solihat. Ana ular mustasno degan.
Çünkü cennetlik yukarıda insan cennetlik kirmeydi. İlle lezine amnu amel salahat cennetlik kirmeydi. Eğer siz şu hıslatsız bulsa uzuzda. Yok durdur oluş. Bu nasıl hali siz de insanlığınızdan onu terbiyelemezsiniz cennetlik kirmeyiz. Hakkı tam olmayız çünkü. Kaçan terbiyeleme hakkı tam olasız. Kim bana şu hıslattan çıkarsız. Hakkı tam olgenden ki. İnsanlığından kurtarılırız diye bir o derece geldi. Şimdi insan şu derecede tartışıyor iken ki hak ayağın bozuyum tartışıyorken Allah Kur'an'da dedi yücedilûneke fil haqqi ba'dime tebeyyen hakkı ayağın bugünden ki inem siz ben tartışıyor adılar diye. Demek tartışıyorken musibette adam onda bir gap varlığı gidenmez. Adam zat şu iken hak bugünden ki inem tartışıyorken uzun ikil makullar. Bu mumun diyen buladı, kafir diyen buladı. Fakat mumunda kemrak kafirde kub. Mumunda hem hemme de harkıl. Bazen kısmen bazılarda. Bazıda cüde kub buladı. Hemme mumunda hem buna kınarsa buluşu. Onun terbiyeleş kereliği gibi bitti bir misal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen Ali radıyallahu anh'ın kıssası. Men de yok diye kurmayayım. Ben şuna ise çünkü misal buladı diye. Siz deyin bari bunu kıssalar. Ali radıyallahu anh'ın bugün çünkü. Bu kıssa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şu kızlar bilen köylerin üyelerine bari. Ala tusalliyen namaz okuyayım yapsalar mı diyorlar? Tahaccüd gün tüm gün namaz. Ali radıyallahu anhu aytganlar ki ya Rasululloh nufusuna biyadillah. Ya Rasululloh jonimiz Allohning qo'lida bo'lsa. Insha ayumsikaha va insha an yursilaha. Xohlasa uni ushlab qoladi, xohlasa uni qo'yib yuboradi. Ya'ni xohlasa Alloh turg'izadi bizni. Xohlasa qo'yib yuboradi, turg'izadi. Xohlasa ushlab qoladi, uxlab qolamizda deganlar. Ya'ni qarang. Rasululloh ibodat qilinglar degan shar'iy buyruqlariga Ali radıyallahu anhu qadariy buyruq bilan javob qilyaptilar. Oki Alloh xohlasa turg'izishi, Alloh xohlasa uxlatishi. Ana shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima deganlar? Shunday qo'llarini sonlariga bir urib attang deganida bu ya'ni. O kanal insonu aksaro shay injidala deb mana shu oyatni o'qiganlar. Inson shu ko'p tortishadigan narsada deganlar. Keyin shu gap takrorlab ketib o'rganlar. Hech narsa demaganlar. Bu nafil ibodat bo'lganligi uchun qattiq bir tergov urishni istamaganlar ya'ni. Ammo Ali roziyallohu anhu bu ishlari noto'g'ri bo'lganligiga ishora qildi shunda. Uki shar'iy buyruqqa lekin deb qadariy buyruqni hujjat qilish. Odamlar hozir farzni ham shunaqa qilyapti. Namoz o'qitsangiz, hol Alloh xohlasa o'qiymiz deydi. Hijobga kirsa Alloh xohlasa qilamanda deydi. Aroq ichmasangiz, aroqni ham Alloh yaratgan-ku deydi. Chuchqa yemasangiz, chuchqani ham Alloh yaratgan-ku deydi. Siz shar'iy buyruqni aytasiz, o'zicha bilavonlik qilib tortishibsiz bilan jadal qilib kavni buyruğdu, kadarı buyruğdu kildir oturadı. Benim şimdi ben şu ayette işsiz gerek. Her insan, insan köp tartışatı da işsiz gerek. İnsan sende tartışır sende. Demek Ali radıyallahu anh hoşuydu kılıç gereği bulgen işleri hursan bulup Resulullah'ın şu ibadetke onları targıp kıl etkenliklerden turup kılamız diye işleri gerekir. Ama ona kılıp tartışmaz. Çünkü ayette yapımız Ali radıyallahu anh'u da ki şuna kılıp dedi xildisa bunday deb turish bor ekan boshqalarda batariqalo bu hammada bo'ladi bu hislat. Hamma uni lekin tarbiyalash kerak imkon qadar. Toki haqdan mahrum bo'lib qolmang. Allohning kalomini tushunmaydiganlardan bo'lib qolmang. Endi inson hatto Alloh bilan tortishadi qiyomatda. Bu sizga bizga tortishni qo'ying. Alloh bilan jadal qiladi. Bunga bir misol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar qiyomat kunida bir odamni olib kelinadi. Kofirlardan bo'ladi. Alloh azza va jalla aytadiki men senga jo'natgan narsalarimda sen nimalar qilding deydi. Ya'ni kitob jo'natdi Alloh, payg'ambar jo'natdi, nima qilding sen? U aytadiki, "Ey Robbim, men senga iymon keltirdim, tasdiqladim rasullaringni, kitobingdagi narsalarga amal qildim" deydi. Alloh azza va jalla unga aytadiki, "Ammo u sahifadagi narsa unday deyilmayapti-ku bunda. U sen aytgan narsalardan biror narsa yo'q-ku bu sahifangda, ya'ni nomay amalingda." U aytadiki, "Ey Robbim, men bu sahifadagi narsani qabul qilmayman" deydi. Qarang, tortishyapti. Shunda unga aytiladiki, "Ha, unda mana malaikalar senga guvohlik beradi, sahifangni qabul qilmasang." Ular aytadiki, u kofir aytadiki, "Yo'q, men malaikalarning ham guvohligini qabul qilmayman, ey Robbim. Qanday ularning guvohligini qabul qilay? Ha, menda bor narsa ularda yo'q-ku, menda nafs, ya'ni ularda yo'q. Va ular men jihatimdan bo'lgan odamlar emas-ku" deydi. "Guvoh men o'zim jihatimdan kerak" deydi. Tortishyapti, qarang. Alloh azza va jalla aytadiki, "Ha, mana Lavhul Mahfuzun desinga guvoh. Ummul kitob ush guvohlik beryapti seni shu amallaringga" desa, u aytadiki, "Ey Robbim, menga zulmdan panoh bermadingmi? Ya'ni zulm qilmayman demadingmi?"
Allah aytadiki shunday senga zulm qilinmaydi deydi. U aytadiki unday bo'lsa men o'z nafsimdan boshqa guvoh qabul qilmayman deydi. Yana tortishyapti. Alloh aytadiki ana endi o'zingdan senga o'zingni guvohini jo'natamiz deydi. Shu zahoti og'ziga muhr uriladi. O'zingni nafsing o'zingga guvohlikka kifoya deyiladi. A'zolari mushriklarini kufrlarini gapirib beradi deyilgan. Keyin u gapirishga yana qo'yib beriladi. U o'shanda jahannamga kiradi-da, ustiga hujjat qoyim bo'lgach o'zining nafsidan, ya'ni a'zolariga qarab aytar ekan. Ba'zi a'zolar la'natlab yotgan joyida la'nakumulloh fa'an kunna kuntu unadil. Ha Allohni la'nat bo'lsin sizlarga deb a'zolariga aytadi. Men sizlarni deb o'zi tortishayotgandim deydi. A'zolar aytadiki la'nakalloh, Alloh seni la'natlasin. Ha sen bilmaysanmi? Alloh azza va jalladan biror gapni yashirib bo'lmaydi deydi. Qarang. Ana shu Allohning so'zini tasdiqi deganlar va kanal insonu aktaru shay'in jadal. Inson eng ko'p tortishadigan mahluq. Hatto qiyomatga borib olib ham tortishyapti Alloh bilan, lekin. Qizig'i jahannamga kirib olib o'zi bilan o'zi tortishyapti endi a'zolari bilan. Insonda bu inson. Siz inson bo'lmang deyapsiz. Ba'zilar o'zacha insoniylik, insonparvarlik deb yo'q, inson bo'lmaysiz. Inson yomon ashq. Mo'min bo'ling, u insoniylikdan yuqori martaba. Endi tortishishni maqtalgan o'rinlari ham bor. Agar haqni isbot qilish uchun inson tortishsa. Masalan, Alloh Qur'onda "Va tujadilu ahli kitob illa billati hiya ahsan." Ahli kitoblar bilan chiroyli gulni tortishinglar degan. Yoki Ibrohim alayhissalom. Lut qavmini halok qilgani kelayotgan farishtalar bilan tortishganlar. "Yujadiluna fi qawmi Lut" dedi Alloh. Lut qavmi haqida tortishdi dedi. Ammo zolimlar tarafini olib tortishmang, nohaq tortishmang. Alloh mana shu haqida aytgan. Wala tujadil anil ladin yahtanun anfusahum. O'ziga o'zi xoin bo'lganlarni himoya qilib tortishmang. Botil bilan tortishmang ya'ni. Botil bilan tortish degan maqsad, ya'ni botil bo'lib turib tortishmang. Haq bo'lib, haqni isbotlash uchun tortishing. Shuningdek, qodsam ya Allohu qawli lati tujadiluka fi zawjiha oyat. Yeri haqida siz bilan tortishayotgan ayolning so'zini Alloh eshitdi. Uni yomonlamadi, men tortishayapsan eng haqiqiy payg'ambar bilan deb. Demak, bu haq tortishuvlardan. Endi yana bir narsaga tanbeh oyatda va kanal insanu inson shunaqa bo'lgan o'zi deyapti. Ya'ni xilqati shunaqa bo'lib yaratilgan uni. Lekin aksaro shay'in deb inson narsa deyapti. Inson eng ko'p tortishadigan narsadir deyapti. Bilamizki inson narsa emas. Nimaga narsa deyilyapti bu yerda? Mana yuqoridagi ma'noga ishora bor. Agar siz hali ham o'shunaqa hislatingiz bo'lsa, siz bir narsasiz. Siz tuproqligingizdan chiqolganingiz yo'q hali. Shay narsa deganda o'zimizda buni o'sha bir jonsiz narsalarga, buyumlar, predmet deydik-ku, ya'ni shunga o'xshagan narsalarga ishlatiladi. Bu hali ko'tarilgan yo'q yuqori darajaga degan. Tuproqligicha turibdi hali bu. Ana shunga ishora qilib insonni bu yerda narsa deb gapirilyapti. Agar o'sha xislati bo'lsa unda. G'olib bo'lsa-da, ya'ni bo'ladi hammada, lekin yo'qotish kerak bu yoqada. Keyin insonni eng ko'p tortishadigan narsa degandan nima? Boshqa narsalar ham tortishadimi? Inson eng ko'pi deyilyapti. Zajjaj rahimahulloh buning tafsirida aytganlarki, kullu ma yaqilu min al-malaikati wal jinni yujadil. والانسان اكثر هذه الاشياء جدلا هر qanday aql bor narsalar tortishadi degan. Maloikalar ham tortishadi, jin shaytonlar ham tortishadi. Inson esa o'shalar eng ko'p tortishadigan deganlar. Bunga bir misol, maloikalar tortishligiga faqat haq ko'rinishda ular tortishadi, nohaq tortishmaydi ya'ni. Masalan, Alloh insonni yarataman deganda farishtalar nima degan? Ataj'alu fiha ma yusfu fiha wa yasfiku ad-dima nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu lak. Ey Alloh, nima qilasan buni yaratib? Buni yaratasanmi, bu yeringizni buzg'unchilik qiladi, qon to'kadi degan. Ana shu qisman tortishish jidal bu. Faqat botil jidal emas, ya'ni meniki to'g'ri deydigan ma'noda. Lekin baribir jidal. Nega deyishyapti baribir. Ana shu jidal degani. Hatto malaikalar ham tortishar ekan, lekin ularda bitta ikkita sodir bo'ladi bu narsa. Va botil yo'l bilan emas o'sha ham, haq ma'noda sodir bo'ladi. Jin shaytonlar ham tortishadi, mana shayton tortishdi. Ana bu tuproq, meni olov, nima tuproqqa sajda qilishim kerak, tortishish bu ham. Lekin shularning ichida eng ko'pi kimda ekan tortishish? Kanal inson, insonda deyapti Alloh. Xo'sh, shaytondan ham ko'p tortishadi desa, ba'zilar buni shunday degan. Oyat zohiri ham shunda qazo qiladi.
Bazı etken ki, yo, şeytan nazarı durmayabdi bir de, boşka nasırlar ben kıyaslan gendi degen. Lekin zahirden ayet umumi. Farişte deyem, cinem, insanın içindeyem, başka mahluklar içindeyem, en köp tartışı degen insan. Çünkü hakikaten hem kuresizde bunu ayeti yapmış ki, hem ben derse de adamda tartışıp duradı. Lekin bir hatun birbirinden tartışken, ota böyle birbirinden tartışken, hakim mahkum birbirinden tartışken, Müslüman kafir birbirinden tartışken, hem birbirinin gözünü yiyen yiyen. Başka nesillerde işte bunçalik ihtilafda tartıştık görmeyiz. Hatta bana bir buğrunu hem ağızdan bir nesan tartışsayız, bir iki millet irileyip gitip kaladı ki. İtti hem ağızdan sürekli tartışsayız, irileyip gitip kaladı. İnsan dek, lakin hiçbir nesil yapışı olup uzun ikin utkuzu uğrayı digenin tabi olmayı. Yani şunun için şuna kadar iyiyim. Maksat ettik, bunu yukatış gerek, uzun insan terbiyelesin. İnsan Allah'ta çüntürüşüge, türlü tümen kılıp çüntürüşüge karamayı, haktı kabul kılmasının sebebi bana şuyken. Çok tartışadı insan. Şimdi ikinci ayette, yine şu haktı kabul kılmasının sebepleri 55. ayette kildirildi. İnşallah ikinci derse şuna devam ettiremiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etûbü ileyk. Allahu alem.